Assalomu alaykum aziz do'stlar. Hammaning xabari va kayfiyatimiz intayin yaxshi emas. Shundaqdimi bu xizmatni, bu mujodilani davom qilishga majburmiz. Balkim ba'zi qarindoshlar yana tashviqot bilan yaqindan ilgilenmagan qarindoshlar bugun yana bu nima ishlar bo'ldi deb hech narsadan xabari yo'q ekan, ammo shundaqdimi butun xalqimizga anglitishga tirishyapmiz. Aramizdan bir qancha qarindoshimiz 2 kundan beri Xitoy qaytarilganlik voqeasi bilan butun dunyodagi Uyg'urlar jiddiy bir kayfiyatda ensirash ichida turibdi va buni qutuldirish uchun tunigun dastlab qitimliq suhbatda Seyit Tumturk apandininki e'lon qilish bilan rasmiy Zinnatgul Tursun va uning 2 bolasiniki vatanga, ya'ni Xitoyga qaytarilib ketganligini bildik. %100% bu aniqlandi. Achisiniki guvohlik berishi bilan Seyit Tumturkning apandininki o'tirdi buni e'lon qilish bilan. Bugun hammaning xabari bor. Yanalam chet eldagi tashkilot rahbarlari, tashkilotlar va bizningki siyosiy rahbarlarimiz bo'libmi Uyg'ur millatining ichidan chiqqan milliy rahbarimiz Robiya xonim bu ishga yaqindan ko'ngil bo'lib tungilardan beri biz bu ish to'g'risida so'zlashib nim qildik. Bugun ikkiramga kelishga vaqti chiqdi. İnşallah bugün Zinnatgul Tursun to'g'risida yana ilgirlagan asos suhbat ilib boramiz. Ekranda milliy rahbarimiz Robiya xonim hammalar ko'rayotganinglardek. Oldi bilan men so'zni xonimga beraman. Bu to'g'risida bir qancha savollarim bor va ko'ngildagi fikrlarni boqma va xalqimizga qanday bir yo'l yo'riq berdi, buni o'zining og'zidan anglaymiz. Assalomu alaykum Robiya xonim. Aleyküm assalam. Fikranımız hoş geldiler. Hem işlerden haberleri var, ben demesem mi? Yani bu doğrusu bugün ben dünya miqyasida bir narsalar bo'lamdiki deb o'ylagandim. Afsus, hiçbir yerden Zinnatgul Tursun to'g'risida bir qimirlagan, bir harakat bo'lgan ishlarni men bilmayapman. Buningga qanday qaraylar? Mush savoldan kerak, uningdan keyin suhbat o'taylik. Rahmat. Bu Zinnatgul kızımız doğruluk bütün dünya hareketli kiriş aldı tutulmadı. Lakin biz hazır şu Türkiye bizim kardeşimiz, Türk devleti herkes bizim halkımızga bunda hata işini kılmaydı diyen bir ümidimiz boğan boğaşka net vaktiden işten çıkılıp nurgun kardeşlerimizden yer astıdan kaytırılıp ketkenliğini okumay bexud turup kalgan xatalığımız mı özümüz tunugan halda hem Türkiye bilen arlığımız buzulup ketmesin. Yani biz qarindoshlik hürmetini kılaylı dep hazır bugün nahayet yaxşı oyunu bilip bu işga qanday tadbir qo'llanish kerak, nima qilish kerak degan ideya bo'lganligimiz uchun biz texi bir narsani o'tirib ochmadik. Bütün dünya tinib tirish emas. Bütün öylerde vəsə nima qilish to'g'riliq, mayli ayollar gruppasi, mayli tashkilotlar, mayli xalq, devlet ata-onalar, Uyg'urlar, hazır Şarkı Türkistanlıklar, yalnız Uyg'urlar emas, bütün Türk halkı bununla başqa turvatıdı. Hatta bütün Türk halkı emas, bütün G'arb dunyosidagi barliq bizni qo'llayotgan davlatlar hammasi ko'ngil bo'lib bizdan gap so'rayotdi. Masalan, tunugini yapman 2 muxbir keldi. Men hozir rad qildim. Men bu ishni aniqlab javob beray dedim. Nimishqa men aniqlab bo'lgan. Bu xonimninki Zinnatgulninki qaytarilganligi mening allaqachon ishonchim bor edi. Bu shu ochisi bo'lgan odam degan ekan, cho'qim katta deb o'ylagan. Shunda bo'lsa-mu, yana Turkiya hukumatiga, bizning turk qarindoshlarimizga yuziga bir dog' kelmasin, avval shu gapni aniq-aniqlab bularga bir fursat beraylik deb men muxbirlarga javob berdim. Yanalar Turkiyadagi tashkilotlarimiz muşlar bir aniq bir cevabını açık sundu. Bana bugün bu münazir başlanğan vaxtıda efendim nurgun adamlar oturuğa çıkıp bu bundaq bomba deyip bunu besip etişki orundayım. Siz kim? Neymiş ki bunu bastırıp etmekçi? Bunun burun Türkiye'den muş turmulardan kaytırılgan adamlarını oturuğa açıksa siz bu yalgan da besip etipsiniz. Besip ettiniz. Hatta ulağa teşkilatlarının rehberleri telefon verip tullap ağzını jum degenler var iken. Siz demiş bunda kılısız. Sizden aşındak besişiniz, aşındak yoşuruşunuz, siz kim bilen birleşip bizden qarindoshlarimizni
qonga milavatısınız. Siz kim bilen birleşip menin qarindoshlarımni Xitoy jallodlarining qo'liga yo'llavatısınız. Tashkilotlardagi ba'zan hammasi emas, ba'zan rahbarlar siz 2018 yilgacha sizlarning degan gapinglarda biz Türkiye ichidagi odamlarga mas'ul bo'lamiz. Biz Uyg'urlarning chet eldagi barliq ishlarga mas'ul bo'lolmaymiz. Kuchimiz mushunga yetadi deb Arabistondan, Turkiyadan mushundaq javob bergandingiz. Bugun endi biz vatandagilarning ishiga ko'ngil bo'lamiz. Bu yerdagi ishga biz ko'ngil bo'lmaymiz degan gaplarni anglab qoldim. Shunga men bu Zinnatgul Tursunning masalasi emas, bütün Şarkı Türkistanlık sergendarlarının meselesi. Bütün Şarkı Türkistanlık'ın emas, bütün dünyadaki Türkiye halkının meselesi de qarğanlığım üçün bugün sizin ekranınızga çıktım. Zinnatgul Tursun'un meselesi çıkkan dikin, yani 4 balının qaytırılğanlığı, 4 yaş yigitinin 22 yaş, 25 yaş, 28 yaşlık 4 yaşının Kazakistan pasportu bilen, Tacikistan pasportu bilen 30 adam guvalıqdan ötüvassa, ma Uygur'da unumay aşında qaytırğanlığının paketini biz tapdık. Biz bunu bunda tüvütü etmeyimiz. Çünkü Türkiye biz işengen. Xitay bizden 20 mingdan artıq 30 minga yakın adamımızdan işçiye özünün casuslarını tıkıp hazırkı lagerde payda kılış üçün derhal aşı qara yollar bilen gürüldütüp çıkırıp Tayland'ın turmalarına ekirip, Malaysiyaga ekirip, Türkiye'ye ekirip nemi üçün undaq ekevatıdı, nemi üçün çıkırvatıdı bilmegen Uygurlarını akıdın iştirip ma'lum devletlerinin kolu bilen birleşip durup Yamay yerge ve Ottural Mödütül Türkmenler bayağı bizden 20-30 min karındaşlarımızdan çıkırıp hazır bizden 20 min'e yakın karındaşlarımız vefat bulup 700 ayal 1300 küçük bala Kurdlarının kolunda esirde yetivatır. Asli bunu kutulduruşka Türkiye'nin mecburiyeti var. Türkiye turuşluk teşkilatlarının, dünyada turuşluk barlık teşkilat rahberlerinin teşkilatlarının mecburiyeti vardır. Biz muşu mecburiyetke sel qarab qalğanlığımız üçün, biz muşu mecburiyette ada qılmağanlığımız üçün, biz özümüz turvatkan devletlerini arasında özümüzünü semirtip, özümüzünü hoş kılıp, özümüzün etrafımızını qoğdap, halkımızın nim buluvatkanı olan karımız bulmağanlığımız üçün bugün mana 5'nin uçuru çıktı bizge. Biz yana qançılık adamның ketkenligini teşhirişimiz gerek. Şunu ben teşkilatlarga bugün bu Zinnatgul meselesinden bütün dünya miqyası jim turuptu demem. Jim turmadı. Bütün öylerde, bütün teşkilatlarda hazır nemi qilish to'g'riliq yaxshi plan, yaxshi muzokaralar bo'lyapti. Biz muzokara qilib oldi bilan Türkiye hükümetinin özünden talep qilamiz. Oldi bilan Türkiye hükümeti özü muşu ketkizivotganlarni aniqlab kimning mushunga mas'ul bo'lib Xitoy bilan birlashib bizning qarindoshlarimizni Qozoq pasporti, Qirg'iz pasporti, Tojik pasporti bilan chiqadi. Kimning buyrug'i bilan bizning qarindoshlarimizni ashunda maxfiy opirib solab, turmalar yo'tkab, sen o'zingni Tojikda, Qozoqda dedi, mushuni tekshirib, Türkiye hükümetinin bunun uçuqni berishini kutib turyapmiz. Nima uchun unda kutib turyapmiz? Qarindoshlikning hurmati uchun. Nima uchun unda kutib turyapmiz? Türk xalqining bununga yo'l qo'ymaydiganligiga ishonganligimiz uchun. Bo'lmasa men bugun bütün dünyadaki Türklerge men G'arb dunyosiga, Sharq dunyosiga, O'rta Sharqqa yana birisiga yo'lanmaydim. Bütün Türk dünyasına müracaat qilib, bütün Türk dünyasidagi qarindoshlarimni Doğu Türkistanlik vatanga chiqarilib ketganlarni qutqizishga chaqiriq qilyaptim. Yana men hozir biroz o'zimni besib, yanıla qolgan qarindoshlarimizni qutuldirib qilishimiz uchun Türk hukumatiga bir imkoniyat, bir fursat beryapmiz. Biz yana qarindoshlik qilyapmiz. Lekin bir ketgan qarindoshimizni biz bekor ketkizmaymiz. Bularni Türk hükümeti qancha adamni evatgan bo'lsa, shuncha adamga mas'ul bo'lib, ya qaytirib keldi, ya ularning o'lik tirik javobini bizga beradi. Biz buni kutamiz Türk hükümetidan. Ve Türk xalqining bizning ortimizda turadiganligini ishimiz. Şunu bilan birga barliq tashkilotlarning, mayli Sharq Turkiston majlisi, mayli Ma'arif, mayli Dünya Uyg'ur Qurultiyi, mayli Olmalar jamiyati, Türkiye'de 30 tashkilot bor ekan bu.
40 teşkilat mı, 50 teşkilat mı? Bütün hemisi yığılıp, muzakir kılıp, Türkiye hükümeti bilen söhbet ötküzüp, ma meselini hal kılıp, yana biz bilmeydiğen turmaların içine mehbiye ekirlip gidip kaytırılıp etken kançilik adam var. Eniqlab çıkışını ümit kılımız. Məxsus her bir teşkilatlardan turmalar verip, turmada yetip atkan Uygurların sanını eniqlab çıkış grupsi tesis kılınsın. Muş grup tesis kılınış gerek. Cemaat için halk hareketi kılıp, halk birleşip, $10 pul jilsin bir grup bulup, bunda desem yani aldamçılarının kolu küçük ketmesin. Muşundak bir grup teşkillenip, turmalarga berip, chat-chatlerdeki turmalardaki Uygurlar zaten nerede kancılık solandı. Mahalle bir tızımlap Uygurlarının kırıp ketken, turma kırıp ketkenlerinin sanını eniqlap çıkış. Suriye'den kayıt gelgen, Suriye'nin teşirgen kancılık azap okubat tatvatkan Uygurlarımız var. Bunu eniqlap çıkış ne? Ben teşkilatlarının mecburiyeti, yalnız Türkiye'deki teşkilatlar emas, bütün dünyadaki teşkilatlarının, bütün dünyadaki Şarkı Türkistanlık ve Uygur özünün Uygur degen adamın hemisinin mecburiyeti de qarayman. Halk hareket ettirip atqanlarının mecburiyeti de qarayman. Şuna bu Zinnetgül Tursun'a biz xuddi ölüp ketgende matem tutqanda bütün dünya matem tutup turvatımız. Ağaçsı dep jıqlaptı. Nemi dep jıqladı ağaçsı? Sınırını Türkiye'de etip namusunu düşürüp koygan bolsa, men Türkiye hükümetiga rahmet ettim dedi. Men ağaçsının gipiga qo'shilaman. Aşağıya apırıp tamga kollarını muşdan mıhlap, aşında kıynap, şıkırtıp, ahir, yani ölüdüğü vaxtda onun azayını elip, setip, muşunda ölümge yoluqmandan Türkiye'de öldürmesi bulmamdı o da, men muşunda qarayman. Aşağıya qaytırıp bergenden köre, muşunda kısılmamdı. O kız kançılık ölüp, o 100 ölüp, 100 durdu. Muşu kıynakı. Onun üstüge Türkiye hükümeti, NATO'nun işi de var. Halkaralık bir kanun var. Meyli Tacik olsun, meyli Kırgız olsun, meyli Özbek olsun. Tehdit aslında kağallarını kaytırıp vermezlikten. Bizim kızımız ben Uygur diyen iken, Uygurlarda asası cihetten pasportsuz çıkardı. Xitay mecburi 20-30 bin adamını istedi bu yakka. Muş istegenlerin arasında bir kısım özgüden kaçıp çıkanlar var pasport. Turmuğa kirgen, her xil usullarını kıynalgan, zerbe yiyen, azap tatkan, tehdit aslında kağallar çıkanlar var. Bularning hiç pasport yok. Üye küçüğü çıksa pasportun yok da tutkan boğandıkin bu setipbergen Kırgız'ın pasportu, bu Kazak'ın pasportu, Özbek'in pasportu, Türk'ün pasportu. Bunda pasportlarını tutulduğunu Türkiye hükümeti şunçilik akıllık hükümet onu bilmem de elbette bilirdi. Uygurlar teşkilatlarının eniqlaşını bilmem de elbette bilirdi. Bir yerde bir karakol var. Men işini bir karakol var. Xitay bilen mehbi özara sözleşken bir söhbet var. Moşunda adamlarını bizge kaydırıp ben. Bulup mu yaş vallahi azayını seçti. Kıynap, aş turmadikiler apırıp bulanın sazayı kılıp bana çeteldim bizge kaydırıp ben de ulanın royunu öldürüp kılıç için bizge kaydırıp ben malum adamlar da isimligini Xitay bergendikin kaydırıp berip atkan moşunda bir yoçuk var. Bu yoçuk ne? Türkiye hükümeti tepki çıkış gerek. Türkiye hükümeti bizim Uygurlar uçluğunu veriş gerek. Biz işendik. Bizle emez. Bütün dünya işendi Türkiye'ye. Türkiye Uygurlarını hergiz kaytırmaydı. Türkiye Uygur halkını hergiz nabut kıvetmeydi. Türkiye Uygurlar özünün kini, özünün cini, özünün vatini de qoğdaydı da. Bütün dünya ben bağan yerdeki devletlerinin rehberleri, organlar hemisi Türkiye'ye işen. De aşınçılık işen çıkan Türkiye. Bugün benim 5 kardeşimin ismini taptım. 5 perzentimnin ismini taptım. Bularını derhal teşkilatlar oturgaç eniqlaş gerek. Derhal bu meseleni bertaraf qilish gerek. Bayatın siz bütün dünya cimcit tudu degeningizge, men dünyanın cimcit tumuganligiga sizge mushundab qo'ydim. Hech qanday Uygur hamma uyda vahima. Hozir bütün chet eldagi Uygurlar, Turkiyadagi Uygurlar qanday qiladi deb vahima. U yer qochdi deydi, bu yer qochdi deydi. Bicharalar kiyim kechaklarini setib, qarzi ilib, bir-biridan pulni ilib turib qechyotdi. Nima ish qechyotdi? Ularga ba'zanlar har xil tozmatlarni chaplayotdi. Onda davlat qochdi. Özü tehdit aslında kağallık için kıçıvatıdı. Hem de Uygurlar yani nim bulavatıdı. Türkiye'de nim bulavatıdı. Bana Allah. Küçüde şundak bir kitivatta adamını kaplı tutuyorken ikametin bağlıda. İkameti bulmak Allah'ın hemisi ekirmidirken. Turmak ekirken. Şunun için tallap kaytırırken bulmuş turmuda. Jıllap demiş kirgini bilmeye yetip getivatkan Uygurlar var.
3 balası bilen 2 bal. Hey rahim kıl, hey Türk kardeşim. Küçük narisiydi balısı var ayallarının neymiş solaysa. 3 balası bilen 2 balısıyla terbiyeni bekliyorsan onu alay bir oğullarını, Uygurlarını edem terbiyelisen bombamda. 2 ballarının bedelleri kızın nesle çıkıp gidiyordu. Sen Türk ko sen. Sen bir demokratiya devlet ko sen. Sen bizim kardeşimiz ko sen. Sen kandak aş ayallarının 2-3 balısı var ayallarının. Aş turmalarda, aş sesimçiliklerin içinde, aş meynetçiliklerin içinde yat kızı sen. Aş narisiyde ayallarla işin ağrımısa. Aş küçük günahsız narisiydi. Vallahi senin işin ağrımandı o. Ben Türkiye hükümetine muşkitabım var. Şunun için ben hazır dünyada her xil faaliyetini yapamay turvatmay. Ular ikametini kim vermedi? Türkiye hükümeti öz beriş gerek. Biz uzun müddetlik ikamet vermen dedi. Mının içinde işkisini verip koyup kağını vermedi. İkametsiz bayram bu turvatıldı. Biz pasport birinde talep kıldık. Sen şunca Araplarga pasport verme Türkiye hükümeti. Muşularının hemisi bir 20-25 bin adam pasport vermezsen ne buldu? Uygurlar kalemlerge özgürlük kesip bulamdı. Uygurlar ikametsiz. İş ornu yok. İkamet bulmadan ki işleyenmeydi. Uygur ezelden kalemde emez. Uygur halkı Şarkı Türkistan'da divanıçılık kılan millet emez. Uygur halkı her kandak vakitte ticaret bilen, bağvancılık bilen, yemek içmek bilen, her xil usulla bilen, tırışçanlık bilen, şundak güldek yaşap gelgen karındaşlarım. Uygur anı aşındak bir aksın etmeliler. Bugün Uygur Türkiye'de divanıga ayınıp ketdi. Nima için divanıga ayınıp ketdi? İkamet yok, pasport yok, korkunuş içinde mekub жүрген teyyanlarını yeydigan, hatta yenini tazlaşkımı kurbi yetmeydigan, şunçilik pakiz, şunçilik güzel yaşaydigan Uygur halkı, şunçilik meynat op ketdi. Nimişka bunun hemmisi ikamet münasebetli. Siz Türkiye hükümeti ikamet biriminde vədi kıldınız. Nimişka hemmisi bir vermeysiz. Nimişka 10'gu verip 5'gi vermeysiz. Nimişka 5'gi verip 100'gi vermeysiz. Nimişka ikametsizlerini özünüz ikamet vermeyi, özünüz ikametsizlerini tutsunuz. Siz teşkilatlar, aynı biri de o. Her gittim sözlüge baktığınızda yazgan neslinizge karısam, vay sizge ikamet vermekçi. Biz köş idaresi verip anlattırdık. Biz köş idaresinde kata oturup gömbağ işlep resim götüşüp, resiminizi çıkarıp biçare xalqni özünüzge talmirtisiz. Ma xalqning qo'liga ikamet tegmedi. İkametidan qani ikamet yemey. 100'ning içini 5'gi verip koyup qağanlığını ağzını so'zga sep qo'ysiz. Siz teşkilatlar neymiş qilasiz u yerda? Nimaga qurdingiz? Aşı dünyadan kelgan pulni yig'ib, aşı yetim bolalarni aşı bekib qo'yib, ashuni qurdingizmi? Aşı tashqi ishlar ministri, ichki ishlar ministri, uning bilan ko'rishdim, buning bilan ko'rishdim deb munda deb qo'yib, oldiga ikomat berib, qog'inini qo'rqitib, tahdid silib, ularni vaqirab, beshini ko'targizmaydiganga siz tashkilot qurdingizmi, shundoq qildingizmi? Mening sizga savolim bor. Turkiya hukumati sizga savolim bor. Men hozir sukut turaman. Men hozir jim turaman. Menga bir millat ma'naviy onimiz degan nonni berdi. Bu tashkilot bergini yo'q. Menga yaratgan Allah bu nonni berdi. Men bu nonning egisi bo'laman. Men dunyo bo'yicha qandoq bo'lsin bu ishga ega chiqaman, ham men harakat etib boraman. Necha vaqtdan jim turgan bo'lsam, men jim turib baxtim. U qiladi, bu qiladi dedim. Nima qilyapmiz? Qildik, qilmadik emas. Men faqat qilmadi demayman. Qilyapti. Yetarli emas. Yetarli qilinsiz. Sizda imtiyoz bor. Masalan, Ma'rif jamiyati deymiz, Sharq Turkiston majlisi deymiz, akademik deymiz, Dünya Uyghur Kurti deymiz. So'zlayapsizlar, yig'in ichyapsizlar, lekin o'ylarni tashirib, ashiyada turgan oldinglardagi xalqni, qarindishinglarni oldinglarda yig'layotganlarni qutuldiramay, oshlarni qo'rqitib, qo'rqisanglar, vatandagilarni qanday qutuldirsizlar? Sizlar o'zinglarni qarindishiga shunday qilsanglar, Xitoy qanday qiladi? Boshqalar qanday qiladi? Meni ayıplaysizlar, balkim bugun so'zlagandiki meni tillaysizlar, xopilisizlar, bu jallod qeri chiqib so'zladi deysizlar. Men qanchalik vaqt so'zlamay sukut tutdim. Mushlar qilyapti, qo'ldan kelganini qilyapti dedi. Qo'ldan kelgan emas. Sizlar qo'ldan kelganini qila oladiganini qilmadinglar. Shunchalar me'morlarni chaqirib, shunday yig'inlarni ichib, bir-biringlarni maqtab ketgan vaqtida, "Ma'u bulun pushqoqda yetyapti, Uyg'urlar nima bo'layapti" deb tekshirdinglarmi? Bir guruh bir delegatsiya grupni tayyorlab, bütün Türkiye'nin içini teşhirşinler gerek. Nerede Uygur var? Nima bo'layapti? Qaysi aç qilyapti? Qaysi erdan ajrashib ketdi? Qaysi
qara tumanning ichida kirib qoldi. Qaysi nim bo'layotidu? Qaysi turmush kirib ketdi? Turmida qancha odam bor? Sirtida qancha odam bor? Necha %? Uyg'ur? Siz bilamsiz tashkilotlar? Deb beraman mani. Sizning vazifangiz nima? Siz bunu bilib hukumatga deklarat qilib, ularni ochiqishingiz kerak. Mushular bo'lmaganlik uchun, mushundaq kamchiliklar tashkilotdan o'tilganlik uchun, tashkilotlarning yetarli bo'lolmay qolganligi uchun, ularni biz to'g'ri yetaklayolmaganligimiz uchun buni gunohni yana bir tarafga men demaman. Men ustimga olaman. Men mushu ketgan 5 odam oldida men o'zimni jinoyatchi his qilaman. Men vaqtida chiqib mushundaq gaplarni qilib Xaposmi mani qil, onu qil demay, meni bunda davatidu, talishvatidu, men jim turib turay deganligim uchun men mushularning oldida kechirim so'rayman, ham men o'zimning jinoyatimni tekshiraman. Men buni lekin bundan to'mayman. Bir Uyg'ur bo'lish suktim bilan chiqaman o'tirga. Bir Uyg'ur bo'lish, bir Sharq Turkistonlik bo'lish suktim bilan men tashkillaydiganni tashkillab, qiladiganni qilib, deydigan yerga deb, ma'qul deydiganni ma'qul deysiz. Lekin bugun yana bütün tashkilotlarga onu sukutida, lider sukutida emas, Uyg'ur sukutida chaqiriq berman. Sharq Turkistonlik sukutida chaqiriq berman. Men allaqachon onu sukutida bersammi berman, Uyg'ur boshqa sukutida bersammi berman. Bugun o'zingiz bo'lib turib men sizga chaqiriq berman. Shuni men bugun O'sanjon tajallidan keyin rahmat, asli meni radio Free'ga intervyu qilish kerak. Mushundaq cho'nglasini radiodan berish kerak. Ba'dimi, men uqmayman. Bu vatan o'tganda Germaniyadan bir balimiz qaytarilib ketdi. Germaniya hukumati nima debdi deganda, voy jon bir telefon keldi bolam. Qanda paskindan kelgandi o. Telefonni o'chirib bo'ladi. Kelgan telefonni o'chirib bo'ladi. Hozir naq maydondan ovozlar chiqardi. Ya, og'zimda sapkab chiqdi, qodani o'chirib yana. O'chirib etdim, so'zlab asla. Bir gap chiqdi. So'zlab asla. Aş gapni chiqarib etdimi? O'ng'ish oldimi? Ha, chiqarib etdim. Og'zimda bir Xo'sh, davom qilasizlar. Bu shu hozir men jiqqa qilib ketdim. Savol qo'ysizlar, men qabul qildim gap shunda bo'ldi. Hozir biz buni 5 odam deb qaramaymiz. Biz bu qitim chiqarilib ketgan odamlarni 100larcha, 200larcha, 300larcha bo'lishi mumkin deb qarayapmiz. Endi hozir yana bir gap bor. Bu Suriyadagi masala. Suriyada bizning 20 mingta qarindoshlarimiz qazo qildi. Ham asklar bor yerda, ham mo'ditil turkmanlar bor yerda. Bizning shu qarindoshlarimiz chiqishdan burun biz Turkiya hukumatiga mushuni to'sib qilishni talab qildik. Mushuni to'sib qila olamdi deganda to'sib qila oladi. Mushlarni tashviq qilib chiqargan odamlarning ismini men tekshirib tizimlab Turkiya hukumatiga avatdim. Mush odamlarni, mushlarni aşağı beshini yuyib chiqaryapti mush odamlarning oldini. Hozirgacha ular dengizda beliq uzgandek erkin uzib yuryapti. Nurg'un odamlarni aşağı chiqarib qotili bo'lib ketgan qotillar Turkiyada siyosatning beshini yuryapti. Siyosatchilar. Şu vaqtida Ma'rif jamiyatining Abdukim Mahsud, Abduqodir Yapcan, Ma'rif jamiyati nurg'un tashviq qilib, nurg'un odamlarning oldini to'sdi. Asiyetin Türkmen tashkilotlari nurg'un odamlar tashviq qilib, ularning oldini to'sib, ularni kofir deb ashlat tuhmat chapladi. Ama shundan xabarim bor. Men shu vaqtida Abdukim Mahsud bilan dasturdan boshlab gap qilishib turgan. Mana shu odamlar hozirgacha Uyg'urlarning beshini yuyib, ashunda o'limga ishtirayotgan odamlar bor. Türkiye hukumati ularni nima tutmaydi? İqomatsizlarni nima tutadi? İqomatsiz chiqayotgan Uyg'urlarning mushaqqa chiqishidan Türkiye hukumatining xabari yo'qmi degan xabari bor. Xitoy bilan hemen anglashib turdi Türkiye hukumati. Shuning uchun men Türkiye hukumatidan yana bir qatim talab qilaman. Chiqarilgan odamlarni hammani tekshirib, aniqlab bersin. 500 chiqarildimi, 1000 chiqarildimi, 200 chiqarildimi? Suriya tarafdan qanchalikni chiqaryapti? Türkmenler Tugayyadan qanchalikni chiqaryapti? Turkiyaning ichidagi viloyatlar apag'anlardan qanchalik chiqaryapti? Biz buni aniq sonini o'qishni xohlaymiz. Biz hozir bolalarni pash qilishi bilan 5 uqdik. Pash qilgan bolalarga bir tashkilotning rahbari telefon berib tilabdi. Hem bir tashkilotning ma'lum bir kuchli odami sen og'zingni jiqdab tilabdi. Biz maqitim men bularning ismini atmayman. Men oyat qo'yman. Dava qilayotgan da'vogarlarim, ziyolilarim da. Eğer yana bir qatim shunday ish bo'lib qolsa, butun dunyoga
muşu çıkırıvetkenlerini aşkarlıqanlarına tehdit sağanların ismini aşkarlayman. Cinayetçi muşular oldu. Şuna hemmisinin bunundan keyin öz qərindişinin aldığındakı məcburiyyətini ada qilishni umid qilaman. Sualınızı öz qoyun. Ya tüngünden beri biz naq muşu sizlar deyotgan masala to'g'risida jiddiy bizga jiq besim bor. Nemishqa buni yana qayta programma qilamiz deb biz 4-5 odamni Xitoyga qaytarib pas programma qilmamdiq bu yerda. Biz cho'qim hammaga ma'qul deyishimiz kerak. Muşuning qayta programma nemishqa qilamiz deb besim ishlatganlarning osh chiqirayotganlarning chiqib ketganlarda qo'li bor. Demak, bular uqdi. Bular birlashib qilgan. Palanchini chiqib, ularga ayadin xabar kelgan. Ayagımı undaq olsa aşla bilen birleşip çıkağında bizden kırındaşlarımızda çıkırışta muşların kolu var. Ballarının üyüge telefon vergen, mani demeysen degen, WhatsApp'ta çıkıp unda iş yok. Vay Türkiye unda kıymetip ahlavattan, yalgancılık kıvatkallarının demek muşu çıkarılgan ballarda kolu var. Bular biliyordu. Birlik tıkığa iş. Şunun için bular korkup gitti. Aşkarlık yetiştim korkavatıdı. Hazır biz Esencan efendim, muhbir efendim, isminizi atmayın. Radio Free Aja beriş kerak siz beripsiz. Nurg'un şu fidai balımız bilen siz nurg'un boşluklarını toşqizvatsız. Halkımızdan avazını dünyaya yetkizvatsız. Rahmet. Hem biz ben muşunda qo'rqatqanlar, muşunda ballar telefon berganlarni qo'liga dedim. Siz oylab bakın, Uyg'ur davası men şu mangat yanımda, men ketishdim burun dunyoga qo'ydim. Şundaq pakiz kelyapti. Biz hammamiz bir ovoz bilan ittifoq qilyapmiz. Buni mushunga o'xshash maxfiy Uyg'urlarning ichidagi da'voning peshiga chiqib olgan odamlar bizning ichimizda necha parchalab batlarimizni chiqaryapti. Bir-birimizga ishonmas qilyapti. Hozir da'voning ustiga minovatdi ular. Xitoy mushu qadar o'ynayotdiki rolni. Mana Aqtaşlı kitapni yaqinda qo'rqmay chiqara oldi. Biz Aqtaşlı kitapga javob yozyapmiz. Bu bir pilpatishkatni qilib chiqiribdi. Va Uyg'urlar to'g'ri. Buningga tarixmi javob berib bo'lgan. Bu Xitoyning qattiq qo'rqib ketganligidan qilayotgan ishlar hamma odam bilyapti. Chunki bu zimin Uyg'urning zimini bo'lganligi uchun, bu zimin Sharq Turkiston Uyg'urning bo'lganligi uchun Xitoy qo'rqib har tarafdan qo'rqsinyapti. Shu hozir bu bizning ketgan qarindoshlarimiz bu Türkiye'nin içinde ma'lum Uyg'urlarning vasitıligi yo'q deb qaramaymiz. Ya'ni bu bir oy burun bo'lgan ishkan. Bugun men yangi ma'lumotlarga erishdim. Bir oydan beri bu narsa yoshirinib har holda ketgan. Tunugun naq maydonga qilgandan keyin 5-6 tashkilot boshliqlariga telefon ochdim. Asosan hammaylar kelmadi. Fakat bir iki şahıs geldi. Bunun için de Seyit Tumtürk Efendi bunu hem de ilan kıldı. Resmen bula kaytırıldı deb. Hem de eğer programma qilmagan bo'lsak, bu narsa yana Facebook'ta fakat voy ras qaytırıptı, ras qaytılmaptı degan o'yan bilan yana qanchalik surildi bu keyniga. Hem bizim bir mustaqil studio, yani bir qava kanalı bo'lish sifatimiz bilan buni bir aniqlanib chiqishiga biroz bizning bir ta'sirimiz bo'ldi inshaalloh. Chunki men bu yerda deyman ki bir aydan beri xalqimiz nima ish qildi, nima uchun ekronga, ya'ni sizlarga va boshqalarga buni ochiq deyamaydi. Bu yer bir besim borligi sizlarning hozirgi gaplarga bog'ladim buni. Yana men Turkiya deb qolsam yana qilolmayman. Tashkilot ichidagi rahbarlardan boshqalarga telefon berib, qo'rqatdan men aniq bana so'zlashyapti. Hozir bular hammasi bo'lib faktlar bor. Men hozir oshkorlamayman. Chunki Uyg'ur xalqi ittifoqlikka muhtoj. Uyg'ur xalqi shu tashkilotlarning yana xizmat qilishiga muhtoj. Men o tashkilotlarning o'zida o'tilgan xatoliklarni o'ngshab, yana Uyg'ur xalqi uchun xizmat, uzundan beri xizmat qilib berayotgan tashkilotlar bo'lg'achqa, yana men ularni oyayman. Shuning uchun buni birlik qitimda bu tashkilotlarni parlamaymiz. Tashkilotlarni o'zining qo'ldan kelishicha kuchining yetishicha qildi. Lekin tashkilotlarda nima qismchi bor, buni eslatib qo'yay. Turkiya hukumatining şu tashkilotlarga besim qilayotgan besimi bor. Sen mani demaysan, ani desam tashkilotingga ishni qilmayman. Mani desam, shu o'zini qo'g'dash, o'zining atrofidagini qo'g'dash uchun bu tashkilotlar shu nima desa, yo'q desa, yo'q, ma'qul desa, ma'qul deyotgan ahvol bor. Bu Turkiya hukumatiningki shu tashkilotlar bilan bo'lgan munosabatni men ashuna qarab qoldim. Chunki biz Amerikada chaqirimiz yo'q. Prezident Churapning xatolik o'tsa, chiqib vaqirab ma'ni qildi deb oshkorlab biz eslimiz yaxshi. Endi Turkiyada shunda qilib bo'lmagan o'xshaydi. Shunga
tashkilotlarniki ehtiyot yo'lsidan o'zlarini ayab, o'zini qo'rib, mushunda qildi deb qarayman. Ya qilmagan o'xshaydi deydi-da. Ammo bizning qizil sizig'imiz borki. U bir odamni do'zaxga ishtirib etgidek darajaga olib borg'icha qilolmaydigan o shaklda bo'lolmaymiz, masalan. Ya qizil sizig'imiz albatta bor, yuqorida javob berib bo'ldim-ku. Ash qizil siziq bo'lganligi uchun. Lekin uning hammani uning ishtirib etdi. Shuning ichidagi ma'lum odamlar desak bo'ladi. Ma'lum shaxslar, ma'lum rahbarlar, ma'lum shunday odamlar deb ma'lumni olsak bo'ladi bunga. Buni hammasini deyish bo'lmaydi. Shuning ichidagi qallisini o'tmayotgan, asla bu ish bo'lmayotib davatqanlar, nurg'un odamlar bor dedim o'tganda. Abdukim Mahsum, Abduqodir Yapchanlar bilan nima deyish, nima qilganligimizni. Endi men yani dunyoga shu gapni unutib qoldim. Bütün dünyadaki ziyonilarga bir murojaatim bor. Qaysi ziyoni? Bütün dünyadaki xalq hareket ettirayotgan, Uyg'urning masalasiga ko'ngil berayotgan, haqiqiy Uyg'ur davosini Uyg'urlarni qutuldirman deb o'zligidan mush maydonga chiqayotganlar maqitim mush turk odam qaytirib itish masalasida. Turkiya bo'lsin, Qozog'iston bo'lsin, Qirg'iziston bo'lsin, Pokiston bo'lsin, O'rta Sharqning qanday yerda bo'lsin 300 odamni Suriyada, Misrda akatdi ko'rdingiz. Mushu masalalar ustida bir noit qattiq Uyg'urlarni qaytarmaslik haqida hatto Birlashgan Davlatlar Tashkiloti, biz mana Amerika Tashqi ishlar ministri, Oqsaroy, Kongress, hammasini biz kiramiz bu yerda necha tashkilot bor. Mana Yevropada turayotganlar, Yevropaga, Turkiyada turayotganlar, Turkiyada noit cho'ng bir plan tuzib, mushu qayt Uyg'urlarni Xitoyga qaytarmaslik haqida lagerni taqtish masalasida qanday kurash etib borgan bo'lsak, mush chet eldagi Uyg'urlarning bexatarligini qutuldirib qilish masalasi haqida yana shunday bir kurash ochishimiz kerak. Uningdan sirf o'zimiz turayotgan davlatlarda, Turkiyada turayotgan Uyg'urlarni Birlashgan Davlatlar Tashkiloti orqali yo'tkab kelish, har bir davlatda ma'lum darajada son berishni hal qiladi. Har bir davlatdagi tashkilotlar nayt qattiq yo'l bilan Aslan Gollandiya masalasiga deyli, ma'rif jamiyati Gollandiyada. Maslahatçan bor tashkilot Uyg'ur Sharq Turkiston Uyg'ur tashkiloti. Mushlar birlashib Gollandiya hukumatiga maqsa, Gollandiyami akamidi deganda bir 500-600 birami odam akilanadi. Biz mush Amerika hukumatining tashqi ishlar ministri Oqsaroyga kirib, kongresslarga kirib, mush bo'layotgan voqealarni bir dosya qilib ishlab, qat'iy bir nechimiz al boshliqlar bilan ko'rishib Baydaplar resmi çıkıp halkı bir bitlan mında tutup onda kılbetti neticesi yok yapmak qilmay neticesi var işte kılışımız için görüşkenge görüşüp koyğanga beslerli olmaydı. Şu görüşkendeki onun nemi netice çıktı. Nemi kıppadı halkı cevap verişimiz gerek. Muşu görüşkenle akıdın siz nemi kılalıvatsız. Nurgun işler boldu mana. Pompeo gap kıldı taşqi işler ma'mur ministri bu netice. Lekin şu netice lager taqaldı. Lagerning içindeki mesele o'zgardi mi? Mesela biz qonun maqlayımızda aqmaq, maquldan maqlar. Hozirgacha bir ayizdan ortiq adam aram qo'l qo'ydi. Bunun yana qo'l qo'ydigan bir ayiz adam bor. Buni biz qanday qildik? Mushlarning oqidan ko'rishib o'zimizning ishimizdan g'ombanishib ketmay, ko'rishib qilgan ishning oqidan menish kerak. Shu mangan qarindoshlar hozir mush ko'chmanlar masalasida Turkiyadagi Uyg'ur masalasini iqomatsiz, pasportsiz Suriye'ye kalkan küçük balalar, onlar meselesini ve esirler meselesini ve Mısır'daki, Orta Şark'taki, Pakistan'daki, Afganistan'daki gangırgan Uygurlarını kanda kutulduruş meselesi hakkında bütün dünyadaki teşkilatlar biz birleşip hemimiz müzakere kılıp özümüzden aklımızdan oturuğu silip biz şundak çok bir proje kılıp her bir devlet turvatkan Norvegiya, Şvesiya, Avustralya, Germaniya, İtalya, Avstriya, Finlandiya, Amerika, Kanada hemmisi muş işte kısa özü var devlette. Her bir devlet dünya boyunca bu iş götürülgen ki Tibetli mi? Neçe onun Tibetli Amerika en xatar aslında kağa vaxtında Amerika əkəgən. Bütün dünya 5.000-dən 3.000-dən Tibetliklərini alğan. Bizning hazırki ahvalimiz şu vaxtdaki Tibetning ahvalıdır mı eğir. Hazırki siyasi payda bizga önümlü vaxtı. Şu davrda, şu Tibetni götürgen davrda Xitay bilen Amerika oturdaki ziddiyet eğirlaşkan ve Tibetnin üstündeki zulüm eğirlaşkan vaxtı. Hazır del şunun oxşaş bir atmosfera bizde var. Bizde şu şarait var.
Xitoy bilan Amerika va G'arb dunyosining o'rtasidagi munosabat, so'g'uq munosabatning barliqqa kelishi va bizning shunda ig'ir qirg'inchilik jangi sayt kirishimiz bizning shu projektni amalga oshirishimiz uchun yo'l ochib berdi. Shu ishning aslini tashkilotlar tanlab olmay, namoyish deganni bir namoyish eng kuchli dunyo bo'yicha qo'llayotib chiqyapmiz. Namoyish nima qilinglar? Lekin mana bu ishni o'zinglar turayotgan davlatga berib mush ishni projekt ishlab dunyo bo'yicha cho'ng projekt qilib Birlashgan Davlatlar Tashkilotiga maxsus guruh tashkillab bir guruh Uyg'ur ko'chmanlarini qandoq qilish kerak deydigan yo guruh yo bir tashkilotni hammamiz birlikda qurib, shuningga bilet tashlab, shuningga pul berib, shuningga yo'l berib, Turkiyadagi necha o'nning, dunyodagi necha o'nning Uyg'urni tinch, xotirjam demokratiya makonga o'tkazishimiz kerak. Bu ish bizning majburiyatimiz. Mushu qitimqi mushu savaq, buni mush Zinnatgul Tursunning chiqirgan ovozi bilan, Zinnatgul Tursun bilan ketgan 4 farzandimiz biz bilgan necha farzandlarimizning qiyachiga urgan zixmiqlardagi qiynoq ovozi bilan, jig'zorisi bilan biz mana amalga oshirishimiz kerak. Masada bizni uyg'otish kerak, masada bizni birlashtirish kerak, masada bizni harakatga akilish kerak, masada bizni shaxsiyatchilikdan voz kechish kerak. Qarindoshlar, biz uyqumizni ochaylik. Meningdan qanchalik odam norozi bo'lyapsa, qanchalik odam rozi bo'lsa, uning bilan mening chaqirig'im yo'q. Men o'z ko'z qarashimni bir ona bo'lish o'zimning burchimni ado qilish uchun bu ovozimni sizlarga berdim. Nurg'un xapilishlar bo'lishi mumkin. Ilojim yo'q. Men Zinnatgul Tursunning va ash 4 bolaning qanday bo'layotganini o'zim 6 yil turmadi yotgan bo'g'ashqa 5 bolam 9 million xalqim nabirlarim ash lager chiqirayotgan bo'g'ashqa men chidayapman sizlarga chiqib mushundaq vaqirab so'zladim. Meni afv qilinglar. Allah qo'ysin. Bu yerda bu qildigan bir narsani ko'rmadik. Allah qo'ysin, ammo sizlar bu yerda bir lider bo'lish sifatlari bilan hozir qarindoshlarimiz bizga da'vatidi, ularni deb bersa biz bilib olsak bu deb. Buni deb bergan bilan butun millat parcha fitna fasod bo'ladiganligi aniq. Bugun menga nechisi qabullab xat yozdi. Ba'zida tashkilotlarni tanqid qilib qo'ydi ekansizlar deb. Biz hech qanday bir tashkilotning ismini chiqarib tanqid qilmadik yoki biror rahbarning ismini chiqarib tanqid qilmadik. Faqat umuman ish qilmayotgan yoki yolg'on gap qilayotgan yoki mushundaq ishlarga Meşer to'xtaslar gaplarni. Xo'sh. Tashkilotlarni tanqid qilyapsan degan gapga men tashkilotlarga javobim bor. Tashkilotlarni xalq cho'ng bilganligi uchun, ishonganligi uchun, yaxshi ko'rganligi uchun molar bizning rahbarimiz deb e'tirof qilganda tanqidlaydi. Ular xo'shvoz bo'ladi. Ulardan umid kutganligi uchun ondikin tanqidlaydi. Bir davlatning rahbarini va prezident Churapning 80 tilasa, 70 maqtisa, nima qilaydi? Seningdan ma'nosi chiqmaydi deb tillaydi. Agar tashkilotlarni ko'ziga ilmasa, ko'chidagi odamlarga birkaç odamlarni haq qilmaydi. Men haq meni qancha tillagancha, haq meni qancha hujum qilgansa, xalq mendan kutgan umidini yuqur, men degan talabdan chiqarmadim deb qarayman. Men ranjimayman. Mana bugun 10 yerdan telefon keldi. Falanchi telefon berib meni tilladi, sen nima deding deb. Falanchi vebsaytimda deb yozibsan. Men odatda WhatsApp yaqmaydim. Men tunugun WhatsApp kirsam, WhatsAppda bir top odamni tashlab qo'yibdi. Mush tashkilotlar qarash shu. Tashlab qo'yib, kim Zinnatgul Tursunni shu tutib ketdi desa, shuni cho'maqlayotdi, shuning adini beryapti. Men tashkilotlar buni oy deyish kerak. Men nomerlarning hammaning nomerini chiqarib, kimligini aniqlab qo'ydim. Shunga tashkilotlar mushundaq odamlarning adini berish kerak. Tashkilotlar o'zini tanqidlagan, o'zidan og'ringan, o'zidan xafa bo'lgan, men bugun odatdagi ko'zimga ilmaydigan odamni og'zimga og'il vaqtim yo'q. Mening xalqim bo'lsin, uningga mening vaqtim yo'q. Bugun nima mushlarni og'zimga oldim? Alo? Shuna. Nima og'zimga oldim? Bilamlar? Xo'sh. Men bularni cho'ng ko'rganligim uchun, bularni umidni cho'ng tutganligim uchun, men mushlarni qamchilab, ya'ni texnik xalqqa ish qilsin. Men bularni yo'qotish uchun emas, bularni dast turg'izish uchun men bularni og'zimga oldim. Agar men ko'zimga ilsam og'zimga olmayman, arzimaydi. Necha odam meni tillab og'zsiz gaplar birga javob berman. E'tiborimda yo'q. Malaga men javob beryapman.
Men ağzımni ana buluş. Men balamni aqlliqiga gap qilaman. Balam mani qilpa deb. Şu tashkilotlar haqlar bizni mandat etdi demak, haq tanqidlasa xo'sh bo'lsa bo'ladi. Yani bu programmani qilmagan bo'lsak tunigun bu ish suv yuziga yana chiqmasligi mumkinmidi deb bu savolni tashlayman aslında. Yani çünkü bu bir oy bo'pti. Bir oydan beri endi buni hozir oshkorlasak bak jiqish yuz berdi. Bir oydan beri ba'zilarning xabari bor ekan, buni nim qilmabdi. Efendim Mahmud aka, tünügün ben WhatsApp'a kirsem uçurumlu yığıp ediplam, başka nemisini anlamay uçurum ettim. Tünügün bir tal bir kız, ben tünüydiğen kızın avazını anlap gelip şunu bilen bunu kirsem, aşı bir nökün. Muş bütünlüğü aşında, aşı zinnet tursunun gibi çıkalla yerde zerbe verim. Eğer işandemdi, peşandemdi birisi birgimi davatıdı. Yani birisi birgimi davatıdı. Aşında gepler buluvattı diken efendim. Ben muşu kızını turmuğa aşağı Xitayga tutup bergenini ağzını açılmay besip etadigan bir grupning chiqib atqanligini his qilib, men WhatsApp'ta meni so'zlaman deb mening maslahatchilarim, mening 55 ziyoli maslahatchim bor. 11 kuchli davomli maslahat beradigan adamim bor. Mush odamlarim menga WhatsApp'ta so'zlaman degan efendim. Men tunugun WhatsApp'ta chiqib, shu Zinnatgul Tursunni besib atgan odamlarning zuvanini yig'aydab men berib ikki qur so'zlagandim. Hammasi joyiga tushdi, qog'onlar yuraklanib, qo'rqmay, hatto ochisi singlimni tutib ketdi. Singlimning bolalariga badriga qizil ketdi desa, yolg'on deyapti. Vaqt to'g'ri emas deyapti-da bizning Uyg'urlarimiz. Bularning oxiri kim bor? Şu men Uyg'ur xalqiga yurak kirsin deb men WhatsApp'ta mayad ikki qur, yana birisi bir qur, yana birisi bir qur, 5 qur gap qilib qo'ydim. Shuningdek ikili qog'onlar qaynab ketdi. Anandikin o'zini basamay qoldi. Qog'onlar basirib ketmay qoldi. Chunki o Jallat onamiz maydonga kirib qoldi. Endi biz buningga hay desak, tuyulib qolamiz deb ularni o'zini yig'di efendim. Yani shunga men shunday qilayotganlar bor. Bu necha vaqtdan chiqarib atganlarni biladi. Bularning basirilib ketdi. Shu buning oqidan qo'lishib uni aniqlaydi demoqchi bo'ldim. Bunu deyishimda bu masalan ba'zi kishi bu men chiqib ikkiran chiqib so'zlaganga Zinnat Tursun qaytib kelamdi degan nimani qilgandan keyin men biroz umidsizlanib bu programmani to'g'ri u chiqib so'zlaganga Zinnat Tursun qaytib kelamdi degan to'g'ri. Lekin minglagan millionlagan Zinnat Tursunni shu Zinnat Tursun bilan xuddi g'asta yaqdi qarang. Mushundaq shu 7 ayning 5 vaqasi birini urgan Tursungulninki shu saqchilar, askarlar shu düşman askarlarının banditlarning oldida mushunda qo'rqmay turgan obrazi butun dunyoni Uyg'ur o'rnidan turg'izgandek. Dengizning bo'yiga yiqilgan 2 yoshli bola o'ttir sharqni xalqini qutuldirish uchun nurg'un davlatlarni harakatga akagandek. Zinnatgul masalasi minglagan, o'nlagan Zinnatgulni qutuldirdi. Buningdan keyin ketadiganlarni biz uqimiz, biz g'arb dunyosiga xalqimiz tahdid ostida qoldi deb deyalaymiz. Turkiya hukumatiga deyalaymiz. Amerika hukumatiga deyalaymiz, axborot o'rniga deyalaymiz. Endi uni demayli deydiganlar bir buning ishqoqqa kirdi. Iloji yo'q. Shuningga bu Zinnatgul masalasi bilan qutuldirolmaymiz degan xato gap. Zinnatgul emas bu yerda. Bu yerda 25 milyon Uyg'ur masalasi bor. Bu yerda turmida yetayotgan 10-20 milyon Uyg'ur masalasi bor. Shunday. Lagerda yetayotgan. Shu Zinnatgul shu. Şunu mening bergan javobimda biz Zinnatgul qaytib kelgancha programma qilamiz deb javob berdim. Yani inşallah masalan Kanadaninki reisi badi Xitoyga Husaynjon Jililni bersa deb qancha qitim badi parlament a'zolari talab qildi. Hozirgacha talab qilganlik, ya'ni voz kechmaylik. Turkiyaga albatta silabay deb o'tib ketdilar. Bunga javob berish kerak dedilar bu yerda. Yoki hech bo'lmaganda bu ishni aniqlash kerak bo'ladi. Sizningcha endi savolim, buning ichida bir suiqasd bormi? Ya'ni bir planliq bir ishmi bu? Suiqasd, menimcha suiqasd yo'q buning ichida. Xitoy bilan ishki jihatdan tilik biriktirgan ish bor. Shu Turkiyaning ichida ma'lum odamlarning shu Xitoy bilan ishki jihatdan iqtisodiy manfaat tufayli til biriktirgan, shuning bilan Shanxay hamkorlik birligidagi
devletlerge ma'lum adamlarni manın ismini san bereyli ma adamlarni tutup ekret taz çıraylık bizge işledisi işligini unumugan tazı ottak yaş ballarını köygen şunundaki malların tizimini bereyli ya ki ulanın atanısını bütünley öldürgen balları çıkıp dünya paşkısa bulmaydı o balısı bilen dille bir ailenin yoktu yetişmeydi var boğan ya ki iktisadi cihetin ata-anasını tutup hemmisini birine kıp boğan muşlarının ballarının kurtuyu için bu tüzümlüklerini Türkiye hükümetinin içindeki ma'lum pulga setilgan ma'lum adamlarga işki işler bexatarlik koş idaresideki ma'lum adamlarını setilanmaydı deb biz diyemeyiz. Bunu Türkiye hükümeti alayda tekşiriş gerek. Bunu bütünlay Türkiye hükümetinin özüge qarşılamaymiz biz. Türkiye hükümeti belki bunundan bexabar buluş mümkün. Ya ki Türkiye hükümeti mi bunundan gözünü yumgan buluş mümkün. Şuna demiş bulmasa küçük ketip algan ikametsiz adamını tutudu. İkametinin yok kirgenliginde özünün haberi var. İkametsiz adamını özü Suriye'ye çıkardı. Özü aldığını tosmadı. Nemi için tutudu? Biz uzun müddetlik bu ikametini birmen diye adam. Hem adam dediğimiz ki bir bakmaydı. Hem ticaret kılıp, can bekip, kosunu bekip, Türkiye hükümetinin menfaat ekildi. Türk halkının menfaat ekildi. Özü bakalaydığı adamlarını yetip, kokap, ödümlük yetip, divan edip, işkap bergen, taşlap bergen yerden kalenderge aylandırıp etmek için bizim millette. Ben şu Türkiye hükümetinin berimen diye ikametini ben turuşunu unut kılıyorum. Bizim teşkilatlarımızın yanıla kattık turup, iradelik bulup. Bazen mesela Seyit'in Türk'ün ki ma'lum şu yakınlığın yakısına nurgun fikirleri boğalık için bazen meselelerde özümü naiti zerbi egenligini his kıvatımı. Özü demevatı ben de ki maşını his kıvatımı. Neymiş ki nurgun yaplarını uçuklu etti. Rast devetti. Hükümetin talep kıldığı dersini rastın dedik. Şimdi mi de Uygur halkının bulup atkağı aldı diye. Hem de aşırı devatkallah ondak zerbi uçuravadı. Bunu mu körüvatımı? Şimdi o başka ben şu bizim karındaşlarımızdan korkmanlar. Korkmanlar. Türkiye hükümetinin özünün belge vergisi var. Recep Tayyip Erdoğan prezidentimizden men mezlumlarının kışıda diyen vergisi var. Men şu Şarkı Doğu Türkistanlıklarını birnimi kaytırmayımız diyen vergisi var. Rabia Hanım gibi bizim işimiz uçuk da bir günü minimi yüzünü de boylayma. Bundak mı vergisi var? Şu an ben bu vergilerge işimden bir devlet rehberleri yüzü kılan verdi turdu. Belki muşu krizisini, muşu facia değil, muşu 5 karındışımızını hazır töt nefer perzentimizdeki sürtünü nimek çıkarıp koydum. Şu hazır Xitay qaytırılıp ketken. Muşu iş tüpeylidin Türkiye hükümeti bizge belki inşallah bir yaxşı bir yolunu keçirim soraş tüpeyli yaxşı yolunu içi mümkün inşallah. Ümit kılman, lekin 4-5 emas bu. Bu neçə yüz adam bu. Ya ki minlar yetidu, ya neçə yüzler yetidu. Bu ne? Bu qağınımı iniqlap çıkışımız gerek. Türkiye hükümetini iniqlaş gerek. Ben yukarıda bir kıtım dedim, yani bir kıtım deyme. Teşkilatlar derhal bir grup kurup, muşundak bir grup ve halk hareketidekilerle bir grup kurulup, muşun gruplarını turmunu tekşiriş, yokap ketken Uygurlarını tekşiriş işini etmiriş gerek. Yani bir telefon kırıp kaldı bana. Öçür ve sırlan boludu. Başka nemsi yok. Ha boldu. Boldu. Undaqda bilmem ne çalay. Naq meydana telefon qılıb atqanlı ba, amma mən bunu anmay turay. Bu meseleninki mürekkeplikidin hazır meninki makallama tuğdu hazır. Bu abaysıl dile bu Uygurlar iş kılıp oturdu dile ama mesela sen bir gapni yani bir dap koyar. Hoş. Bu şu yakında Konya degan yerge bir balını apırıp aşı balını çıkarıp etmekçi o vaxtıda bu bala netçi teşkilatlarına çıkıtım yalvargan. Yalvarganda teşkilatlarının kolduğunu bunu açıq kemmigen. Kemmey sel qargan. Sel qargandaki ma'lum adam bu balığı meslek vergen. Sen muhbirgi dedi. Çıkırıp itidiğen tayya olganda bu balını başka devlet adımda bu bala muhbirgi sözlegendikin Türkiye hükümeti bu aşkar olgandikin koyuvetken. Koyuvetkendikin bir teşkilatının başlığı bu balık telefon verip şunda kattık tıllıgan ki sen yine anda kıytınız manda kıytınız degen. Sen mafya mı karındaşlarım? Sen Uygurlarga yardım kıldığın hak mı ya ki mafya mı? Ya karkollar mısın?
Hazır sizlar şundaq o'zinglarning gapini anglamagan odamlarni shunday qo'rqitib, sizlar nima desanglar to'g'ri demagan odamni qo'rqasanglar Xitoy bilan nima farqinga qoldi? Qarindoshlarim, ash turmida yotganlar sizlarning qarindoshlaringlar bor, ashning ichida avlodinglar bor. Nimishki bu yerda endi vatanda azob tortib chiqib, yana endi turmudan chiqqan odamni telefon berib shunchalar tillaysizlar qarindoshlarim. Men sizlarni yana hurmat qilish isminglarni otmayman. Isminglar oldimda turibdi. Shundoq. İnşallah o'tganda deyishdik, balkim Nurbekri Xitoyga 20-30 yil ishlab nim desanglarmi mayli, ammo Uyg'urni assimilyatsiya qilaversangmi mayli, ammo o'ltirma deb qolgan bo'lsa, akilib sen parxor deb hozir sotlayotgan bo'lishi mumkin degan bir fikrni o'tirib qo'ygan bo'ldi. Bizning bir qizil siziqimiz bor. Butun dunyo bizni balkim bo'zaq qilib, hozirmi abaysil dilar. Sizning so'zlardan men shuni his qildimki, Turkiyada bir divoniga aylanibdik biz Uyg'urlar. Mana qarasak. Ashu yil İHH'ning qishi bordigan yil nayti bechar o'pdik. Yo'lda hozir Uyg'urlar xotirjam mengishdan qo'rqaydigan bo'lib qopti. Kelgan telefon hozirgi necha ming insonningki Yevropaning yo'llarini izdishi, necha ming odam Yevropaga chiqsak bo'ldi deydi, cho'ngdan tortib kichikcha. Demak, mana bu bechar holatimizni bir o'zgartiradigan qilsa bir yo'l ko'rsatsak, biroz o'zgarsin bu Turkiya. Men shu bechar holatni ko'rsatgan yuqorida aytdim. Men da'vatni hozirdan boshlab Turkiyadagi vatandagi ishni qilamiz. U bizning majburiyatimiz. Vatanning mustaqilligi uchun harakat olib boramiz. Bu bizning majburiyatimiz. Cho'qim biz davlatimizni ozod qilamiz. Biz Xitoy bilan birga bo'ldik ekanmiz. Biz qat'iy bu qirg'inchilikdan to'xtay olmaymiz. Bu chiq muqarrar bizning qildigan ishimiz. Lekin şu boppoğucu arlıkta biz sükut turamayız. Biz qanday qilamiz deb bayatın yuqorida deb o'tib ketdim. Yani desem, yani şu gapindeyman. Özümüz teşkilatlar birlik kelib, bir kollegiya qurib, maxsus ko'chmanlar masalasidir. Xalqni aldaydigan ko'chmanlar onda bir adam chiqib do'g'iyib chiqib, manchi ming odamni tizimlab xalq bunda yolg'on gap qilsa bo'lmaydi. Nayt cho'ng yolg'onchilikning birisi o'tib ketdi oldimizda. Bichora Turkiyadagi xalqimiz ki rast o'xshaydi deb shunchalik necha 10 ming odamning tizimi berildi. Bunda ishni qilmay, rasmiy tashkillik bir necha tashkilot sistemalik holda chet ellik advokatlardan tutib, chet elliklardan adam akilib, oramizga birlikda iqtisodiy manbalarimizni bir yerga akilib, mushu Turkiyadagi, Suriyadagi o'ttir sharqda taqalgan xatar ostida qolgan Uyg'urlarni bexatar davlatlarga yo'tkash bir guruhni qurib chiqishimiz kerak. Biz bunu Birleşken Devletler Teşkilatı, Amerika Koşmanlar İdaresi orqali bunu vücut çıkargan dikin endikin Kanada mı, Hollanda mı, Avrupa mı endin alıp. Avrupa Parlamenti, Birleşken Devletler Teşkilatı, bulup mu Amerika? Muşunu Amerika Kongresi'nde makullıktan ötküzüp, biz adamlarımız bunda hayat aslında da mahsus bir grupa muşunun akıdı meniş gerek. Xudayim bursa ben üzemmü bana bunun akıdı. Ben üzemmü, tülemçilik kısam mı, yanıbetimi kısam mı, tam tersten bu zadık tütüpet bir işki çetellikini elip mahsusmuş köşmenlerini, Türkiye'deki köşmenlerini kurtulduruş vurgusunu hemen tersi kılma. Şu emdi halkımız ümit verdiğin derse, çet eldeki köşmenlerini kurtulduruş meselesidir. Muşu gep bir grup ameli hizmet kılışımız gerek. Türkiye'deki teşkilatlar, Türkiye'nin özünde bir grup kurup, Muşun Türkiye hükümetiyle kondak kılış hakkında bir taraf kılış gerek. Avrupa'dakiler, Avrupa Parlamentiyle bir taraf kılış gerek. Birleşken Devletler Teşkilatlığı verişimiz gerek. Biz Amerika'dakilermiş Amerika. Bütün iş bizdenki bu işimiz Türkiye bilen Amerika oturudu hal oldu. Şunun için Türkiye'dakilerimiz Türkiye'ye çalışmış gerek. Amerika Çin bu vaktidir Birleşken Devletler Teşkilatı Avrupa Parlamenti bir yer kilidi. Şu an bu ümit bulduğun gel bu grup test kılmış gerek. Ben bayat müracaat verdim ki bütün dünyadaki ziyaliler bunu kılınlar. Hem şunun bilen lagir meselesi katli akımı aka guvalıktan uçuş gerek. Lagir meselesi de ben halkımda yani bir gapni bunundan başka isimli babakta da dep koyman. Halkım guvalıktan öttünler. Halk hareket etpadınlar. Namayış kıldınlar. Bağan yerde sözledinler. Bütün dünyanı kozudunlar. Rahmet sizlerge. Rahmet deydiğin deme, deyişinler mümkün. Yok. Uygunup senin aranda kınmay etvatkallarım var. Uygunup olduğu çıkıp kıvatkallar elbette de ben deyme. Yanık havalarının uygunup nemir kılışınlar gerek. Her birimlerinin ailesinde birden roman tutuduğun hikaye var. Her birimlerinin ailesinde benim ailemle sözlesem bir kino tutuduğun hikaye var. Yakında ben bir efendim bilen sözleşip kaldım.
Ben onu kitap yazışqa hazır öttüm. Film işletişim mümkün. Muşundaq hikayeler çıkıdı. Eğer lagerni kutulduraylı, halkımızda kutulduraylı desanlar, uçurga hikayeler sel parmağlar. Hemminlar özеңlerden, beşinlerden ötken faciani, telefon hazır asam bu ketken WhatsApp'ını besip koyup, sözlep, yalnız avaz aldığan nesini sözlep, muş Xitaydan seni çoğulup, köyden, kününlerinin hemmini sözlep, ta muş sözünün ahırı kelgen gün geçe, chet elden emi gün köydüңlar, Xitay turumuzda qandaq oldunlar, öyde qandaq oldunlar, ağaçanla nim boldu, sınlığına nim boldu, apanla nim boldu, nebir akanla nim boldu, tuqqununla nim boldu, dostunla nim boldu, bunu sözlemler. Seni qancha sözlep muş narsani o'tirib qo'ysanglar, shunchalik xalqinglarni ichida qutuldirib qolalaysizlar. Hozirgi bu dunyodagi kurash, jang, uchur, pakit. Biz uchur bilan pakitni dunyoni qoyil qila olsak, seni davatdan o'ch elishni andikin amalga oshira olamiz. Men bu yerda og'zimda ba'zan gapni chiqarmayman. Chiqarmaganim bilan seni necha vaqtdan taraqshib, yil oyat yugurib, yil Afg'onistonga yugurib, yil Suriyaga yugurib, o emas, muşu pakitni, beşinlardan ötken kıyaçıya pakitni kısanlar, biz sizlerinkini tercüme kılıp dünya etkiga taşlasak, dünyanı, Birleşken Devletler Teşkilatı'nı, Amerika Kongres senatörlerini, bütün dünya parlamentlerini hayır kılan vaktimizde biz endin bizninki kolumuzga özanglar dep atkan kısas eliş, cevap veriş, intikam eliş degan narsani alamaymiz. Biz dünyanın aşı harekette ağımıza ekleneyimiz. Siyaset bilimler. Siyaset bilgen vaktinlarda sili degen məqsədə yetələysizlər. Aş ölgen kısası karındaşlarımızga, aş perzentlerimizge kısas almay bu dünyadan ölüp ketiş hemimizge caiz emas. Allah bizge ömür verer. Şunun için ma işlemi kılınlar. Muş iş, bizning ülkemizin hikayesini eğitim kaldığımız için ma zinnet götürsün. Mana muşunda çıkıp ketdi. Aş kız korkmay çıkıp özünün hikayesinde paşkılıp oturdu özünü aşkarlagan bolsa, anda oturgu çıkıp kalgan Türkiye tutanmaydı. Ağırlık məhbi müküyet alan tutudu aşkar olmaganlar. Hemisi çıkıp özünün hikayesini büyütüp koyuyor gerek. Şu ayalının mevcutluğunu, vay men var, benim apam tutuldu, dadam tutuldu, tutunup, hemisi hikayesini sözlep bana bizge beriş gerek, ben uçur merkezinin uçurunu birey, ma yenindeki ballarının hemisine uçur. Birimen diye eşed Türkiye'de benim 4-5 adamım var, ulanın birey, aşlar, biriler. Bana muşunda uçurların, üzerlerini çıkırıversenler, ilan kıversenler, bizge biriversenler, onun için ma adamın akıdı, adam var, ma adamını biliyordu. Şunun için malı tutsak olmaydı, malı çıkırıversek olmaydı da, sıra xatardan kıpkalısılar. Şunda. Yani bu şu teşvikat sahası çıkkallar, esli biraz bexatar alet götürüdür. Şunda? Tabi vatandaki tukalların bexatar alet götürüdür. Öz aşkarlıqalar uruk tukallar çıkıvadır. Şunun için müküp yatkallar, olmaydı devatkallar, vay tukunun devatkallar, hemen çıkın. Bu biz aşağı tutuk kesimiz, ne biliriz? Aşkarlı misafir zinnet kılını bilmeyimiz. Şunda. Aciz aşkarlığımızsa biz bilmeydik. Bu gapni biz qilib ketdi, shu burunqi ikki bola aeroplanga majbur. Ben acizini sabır tileymen. Zinnet Gül'ün ailesiyle sabır tileymen. Xudoyim Zinnet Gül'ün tap fırsat yakın saatte Türkiye hükümetinin ki dünyanın aralışışı bilen Katar'dan kutuldurup kılışqa ve Zinnet Gül bilen birge ismi aşkarlangan 4 balımızdı mı şu Katar'da kutuldurup kılışqa nasip kılsın. Hazır 5 perzentimiz 4 ayal kişi. Hazır bizim kolumuzda. İspatı bağ değilse şu pasport, isim, yani ikametlik isimleri bilen ondaki ballarının sürütü. Ondan hazır İstanbul'da şularning yoki Türkiye'de tuqqanlarni yaşayotganligini bildik ve şunu izleyotimiz. Ya unuttum başka ben de hazır iki oğul balının var. Demek 6 oldu. 6 iki oğul balının aşkarlandı. 4 ayal kişinin aşkarlansa 6 Zinnet Gül bilen 7 oldu hazır. Günden günge köpeyip atıdı. Ma ballar 23 yaş 25 yaşlık ballı iken. Hazır hem de 6 oldu. Biz mana bütünley eniqlavatımız. Ma ballar eniqlap ismini depbedi. Onun silgimi depti, silgimi evetipti. 4 ayalının hemisinin balısı varken karana. Türkiye hükümeti bunun cevap veriş gerek. Şundak. Yani lider bolaş süpetleri bilen abayım tekrarlap ötep ketdi ama bu bir alimning so'zi bo'yicha har qanday krizis bir fursatni yaratadi deb bir so'z bor. Bizga
Yani Türkiye hükümetiga nisbatan siz bir liderlik salohiyatları bilan biraz uçuqroq bir şekilde nemish qilib to'g'ri bo'ladi. Birinchi, Türkiye hükümeti bir uçukluğunu veriş gerek. İkinci, kaytırılgan adamlar zaten netçe rastını deyiş gerek. Bütün teşhirip yukarıdan müştevende naileyler apırıp kaytırgan adamların hemisininki sanını enik ilan kılış gerek ve bu hafta Xitay bilen sohbet ötküzüp bularning bexatarligiga ega bo'lish kerak. İkinci, Türkiye hükümeti uzun müddetlik ikamet vermen degan va'dasini men anglavatqan 4-5 yıl oldu. Bu 5-6 yılın yakısına her yıl işkitaldan bir abalının ağzını sozgı salgandek iş kılmay berimen degenken 7 yaştan 70 yaşgacha Uygurga şu uzun müddetlik ikametini beriş gerek. Bolsa uzun müddetlik ikamet emas, Uygurlarga pasport beriliş gerek. Hem Uygur Türk grajdanı. Uygur bunu diken, o Türk bunu diken Türk grajdanı. Hazır Xitay hükümeti Aktaşlı kitapta bu Türk emas dep çıkmadı. Nemişka? Bak kokap, şu Türk bop kese aşağı ili çıkındı. Muşununga Türkiye hükümeti muşundaq vaqtida özünün qarindoshlarga butunlay pasport berilishi kerak. 100% pasportlashtirish kerak. Ular unda uchinchi kuchida iqomatsiz yurganda bolalarni tutmaslik kerak. Qo'qatmaslik kerak. Maslisi bolalarni tutib akirib tashkilotlardan boshqalardan isbot elib muşunun rasulunda maslisi bormi? Desin Türkiye'nin kanunu xilaf iş qilgan bo'lsa, Türkiye'nin kanunu bo'yicha bir taraf qilsin. Unda xohlagancha akirib 1 yil, 2 yil yotqizib, haqlar shika kasal va odamlar ashada og'rib uraydib. Bu qanday degan gap? Bu ya bu Xitoy bo'lmasa, bu bir demokratiya davlat bo'lsa, o'zimizning qarindoshimiz, o'zimizning vatani bo'lsa, Sharq Turkiston Türkiye'nin vatani. Türk xalqining vatani. Qadimki vatani o'zininki. Yevropalik emas, Türkiye Sharq Turkistonlik. Endi bu hazırki bu Türkiye hazır Uygurlarning vatani. Bunda qilmaslik kerak. Uyg'ur, Qozoq, Qirg'iz, O'zbek, Tatar hammasi ashada mening vatanim deb yetyapti. Türkiye bunu bilish kerak. Türkiye nima shu ko'p turyapti. Türkiye bu hurmatga sazovor bo'lyapti degan vaqtda bütün dunyodagi Türk xalqi bizning markazimiz, poytaxtimiz, Türkiye bizning makonimiz deganlik uchun o'zi hurmatga sazovor bo'lib turyapti. Buni bilish kerak. Buningga sizlarcha boshqa tek tugumedi. Xo'sh. İkinci bularning hammasini ikomatini berib, pasportini berish kerak. Uchinchi, ama turmudikilarni chiqarish kerak. To'rtinchi, Türkiye hükümeti bu qitimqi masalaga ochiqlikni berish kerak. Tahdid solmaslik kerak. Beshinchi, ashiyada turayotgan tashkilotlarni iqtisodiy jihatdan ta'minlab, tashkilotlarning rolini joriy qildirishga keng ko'lamda yo'l ochib berish kerak. Türkiye hükümeti Türkiye'de turayotgan Uygurlarning nəhəq bas baralaydigan bir erkinligini beriş gerek. 5-ci, 6-cısı Suriye'de turvatkan 700 ayal 1300 narisiydi balıdı günahı yok. Günahı varını turmuğu silip cezalar sakaygandı çıkarsın, davalısın. Günahı yoklarını ekilip Türkiye'den orun beriş gerek. 7-ci Tayland turmuğu yakkallarını Türkiye işini içip verip Türkiye'ye ekiliş gerek. Bunu yol mangallar bilen sohbet içip kanda hal kılışını bir taraf kılış gerek. Muşuncular katkı meseleler ötüldü. Eğer Türkiye çokum Uygurlar bilen biz ittifaklaşıp iş kılaydı dese, muş işlerini emel aşırış gerek. Hiç çıkıp beğenmişse Uygurluğunu iş kıladı. Muhaciret Uygurlu. Şu vaxtıda siz görürsünüz. Biz bu özümüz meslekleşip Türkiye'deki teşkilatla iş kılanmaganda sırtdaki teşkilatla biz dünya boyunca hareket etmeyimiz. Türkiye'ni biz undaq yüzün töküşünü xalamağanlığımız üçün Türkiye hükümetiga talebimizni qo'yapmiz. Biz buyruq tushirayotmaymiz. Bir aqalli bir tuqqanlik talabini o'tirib qo'yapmiz. Bu biz qo'ygan bu talabni biz emas, her bir Türk millatchilari yoki Türk xalqi o'zi. Çünkü Türkiye'de bo'layotgan ishlarga solishtirsak, Suriyadagi 3 milliondan ortiq Suriyadan kelgan odamlarga vatandaşlık berildi. Shular qaraganda yoki Axiska Türkleri deymiz, Chechenistondan kelganlar hammalarga bizga o'xshash bir jiddiy bir qiyinchilik yo'q ekan. Faqat Sharq Turkistonlik ya iqomat masalasi chiqadi ekan, yoki shu hatto shubihiylik debla necha yuz odam tutilib ketgan ki oliy maktabda o'qiyotgan o'quvchilar. Hiç Suriye bilen alakası yok. Hiçbir nim bile alakası yok. Hayatı da... Şunun için koyup veriş gerek aşılarının hemmisine.
Şunu devatmam, aşağıdan hamısı. Onu koyup biriş için muş teşkilatlar teşkillenip, grup teşkillep eniqlaş gerek. Çünkü mü? Qaysi teşkilatlar? Ben birinin ismini dedim bayatı yukarıda. Tamam. Yani Türkiye'nin neşi teşkilat var. Çoğu teşkilatın şu Şarkı Türkistan Meclisi, Mağrib Cemiyeti, Olmalar Cemiyeti, Dünya Uygur Kurultayı, akademik beş teşkilat var Türkiye'de. Yani kalan cık teşkilatlar var, hoşlar birleşik kısmı bulundu. Allah razı olsun. Yani sizin neymiş kıp barılasılı bir milli rehber ola sübetleri bilen Ben bu işte. çapır kıldım. Ben bu köşmeller meselesi doğruluk bir grup teşkillep 3 ay içinde Türkiye'deki köşmellerini kandak kılış, dünyadaki otur şarkıdaki korkunç yerlerdeki köşmeller meselesini kandak kılış doğruluk yolmağını. Məxsus bir grupni şunun için tesis kılınır. Hem bu kıtımki qaytırı yıkılğa Uygurlarını eniqlaş için bir grup tesis kılınır. Eniqlap bunu Türkiye'den cevap çıkmaganda andıkin dünyavi hareket yapar. Sizlerce bu işe Amerika hükümeti koltuğa mı? Çünkü bu biz hazırki bunu Amerika hükümetinin koltuğunu arlaştırışını xalamayız. Türkiye'nin özüne hal kılışını xalamayız. Türkiye özü hal kılmağa vaxtıda ki oluşumuz. Lekin köşmelerini götkeşmesi de Amerika hükümetiyle işlemiz. Evet, mühim bir cevap oldu. Çünkü biz şundan bir beçar aletke çıkıp kaldık. Belki bizne köz gelmezlik mümkün. Bundan ki benim hizmetini qaytadan yolga salaman. Ben yana hareket götürmem. Ben burada yetiversem olmaydı ki. Ben hem de Uygurlar öz bölünüp ketmesin. Ben oturuğa çıksam yani benim aklımdan bir kısım edem, ulanın aklımdan bir kısım edem de köngülsüzlük olmasın. Halkımızın 5 gün adep için yapkan. Burada hem de ben undaq halat şekilinin dönmesem bir grup bizem şekillendirip bu hizmetini davamlaştırdım. Əməliyyatda ben günde hizmet kıvatıma. Qarındaşlar, bütün dünyadaki vatandaşlarım haberimler olup kalsın. Ben her günü kongresta, her haftada Taşqı İşlər Ministeride, Amerika Taşqı İşlər Ministeride, qarındaşlarım her haftada ayda bir qetim kişilik hukuk teşkilatlarının aldıda, her haftada 2-3 qetim özümün işxanasında qançılık adam bana yardım qısa, Uygurlarning mesela lagerdeki mesele ve Uygurlarning tutkun kılıngan meselesi, öldürülgen Uygurlarning sani, uçurlarını toplap, ben Uygur halkının vatanimizning azadlığı üçün hizmetini 1 dakika 1 saat to'xtatib qo'ydim. Faqat ekranda e'lon qilmaganli yerim bor. E'lon qilmadim, men ish qilyapman. Ham buningdan kimni qilaman? Men toki o'zimning apsim to'xtag'icha vatanim ozod bo'lib, Sharq Turkistonning bayrog'i Sharq Turkistonga mushundaq tikligicha o'zimizning Tangir tog'larining bag'rida bayrog'imiz lapildigicha hayotini Alloh berdi ekan, men o'zimning xalqimning quli, xalqim uchun kurash qilaman. Allah razı olsun. Allah kademlerini takımı müstehkem kıp versin. İşleri, hizmetleri takımı selamet olsun inşallah. Türkiye'deki Uygurlar mesela nazırı WhatsApp toplarda ciddi şahsi kaynap ketiyotudu. Anı kılmamdık, manı kılmamdık degендek. Elbette teşkilatlar biraz yol yorukluğuna bəgən bollar. Yani teşkilatlı ma hizmetlerini kılış gerek. Bu şu WhatsApp kaynavatqa Uygurlarga meni bir tavsiyem. O degan gap chiqsin, chiqib bilib adam tilashib bir-birisiga tilashib mal degan bunu to'xtatsin. Shuni to'xtatganning o'rniga guruh tashkillab ish qilsin. WhatsAppga chiqib gap qilmoq oson. To'g'ri chiqib adam tillamoq oson. Uni dedim, buni qildim demak oson, lekin ish qilmoq tez. Shu tashkilotlarning oqiz berib nima ish qilamiz? Bizga nima taqsimotlar bor? Biz mi qilish beraylik deb Allah'ın aldığı bir məsləhətini bəsun, iş qilishaylı deb iş taqsimotini olsun, hamkorlashsin, ətrafı uyushsun. Şunu qilsin. O WhatsApp chiqib adam tillab, bir-birini tillab, boshini aylantirib o'zini saran qilsin. Mushni tugatsin. Mush nima degan jiq gap. Andikin bunda bir gap bor hozir. Mustaqil demidi. Mustaqil demidi deb bika adam tillaydi Alloh. Muşqatqan kurash mustaqillik kurashi. Mustaqillikni quruq og'zimiz bilan shuarqi to'la saqlam mustaqilchi bo'lib, mustaqillik uchun kurash qilayotgan adam mustaqilchi emasmi? Hey qarindashim, yo'ldoshim bilan men ikkimiz 52-53 yil bo'ldi. Bu Sharq Turkistonning mustaqilligi uchun kurash qilayotganlar. Biz bu 52-53 yil ichida qanchalik odamni vatanimiz Sharq Turkistonni mustaqil qilish uchun
İbrahim Tursun'u parçalab öldürüp ettiğini sizlerge dep koyayım. Hı. Vətinin Şərqi Türkistan müstakil buludu deganlik üçün parçalab kesip öldürüp etti. Muşundaq öldürüp etken adamlarımız sanaksız. Okul bilen apırıp emin okkamını kanda öldürdi. Kanda urup tılları tirişip kanda çıkar. Muşlar hemisi Şərqi Türkistan'ın müstakillik üçün can verdi. Muşu 200 yıldan beri Şərqi Türkistan'ın müstakillik üçün milyon adam ölüp atıdı, milyon adam turmudu yetip atıdı, milyon adam kurashib atıdı. O çıkıp şuar doluğa adam müstakilçi, vaqirab qo'ygan adam müstakilçi, qolgan müstakillik uchun ish qilayotgan odamlarga haqorat qilmanglar. O Xitoyning Müstakil degan og'izda shuar to'lab hal qiladigan narsa emas, amaliy ish bilan qiladigan narsa. Müstakil degan o'ziga shotini qo'yib baldoq bilan chiqadigan narsa. O'ziga biraqni sakrab chiqolmaysiz. Siyosatga tushirib, dunyo siyosatini uyg'un qilib, dunyoni oqingizga akilib, andan siz Xitoyga hujum qila olasiz. Shuning uchun buni shuar qilib olganlar. O'zining pul topadigan shuar qilib olganlar. O'zining mansab oladigan shuar qilib olganlar, siz kirib qulab qiling. Siz bunchalar odamlarni yemirib ta'minlaysiz. Shundoq. Bu bir moda olgandek yoki bir fitna oldiga kelib bir yil vaqtimizni avar qildimish. Avtonomchi mustaqilchi degan gap. Avtonomchi yo'q Uyg'urning ichida. Yo'q. Avtonomchi yo'q. Ma'lum darajada siyosat uchun bir muomala qilayotganlar bor. Ularning ustiga chiqib olgan ma'lum darajada Xitoyning ma'lum odamlari bor. Lekin uni xalq o'zi to'nib yetib supuradigan vaqt keldi. Uyg'urning ichida avtonomchi yo'q. Avtonomchi qat'iy avtonomchi bo'lgan odamga xalqmi kun bermaydi. Xalqmi avtonomchilarni kechirmaydi. Uyg'ur xalqi avtonomiyani allaqachon elib, shu avtonomiya sababidan qirilib tugab ketdi. Endi avtonomiya degan gapni Uyg'ur xalqi demaydi. Agar uni desa, xalq oldida jinoyat sifatida javob beradi. Xo'sh, Alloh rozi bo'lsin. Mushu Zinnatgul Tursunninki oilasiga nisbatan balkim hozir ochisi ko'rib turyotidi. Qandaq oilasiga nisbatan qandaq bir umid duolar bor. Ailasiga shu endi bayatni dedim, ularga tasalli berman. Amal yo'q, peshonimizga keldi. Ochisi davomli muxbirlar bilan aloqalashib, o'zining sinisining mushunda qaytarilganligi haqida muxbirlarga davomli muxbirlarga so'zlasin. Muxbirlar berib ziyorat qilsin, biz bundaki muxbirlarni chaqirib beramiz. Sinimizning qanday ketganini. Undan keyin 6 balani tosh qilgan bolalarni muxbirlarga mush 6 balani ketganligini oshkorlasin. Oldi bilan Turkiya hukumatiga oshkorlasin, Turkiya hukumati bir taraf qilmaganda butun dunyo axborotini ish qilamiz. Sizningcha, men hozir abayning oyog'i yo'l yo'riq bala tashkilotlarga so'z qillar. Turkiyadagi Uyg'urlar masalan WhatsApp toplarda, Facebook'ta o'zini ani qilsak, mani qilsak degandek to'g'an bilan cho'ng bir kuch bor. Turkiyada bir qaynoq bir kuch bor. Nayt qaynoq kuch bor. Ash WhatsApp toplada yozayotganlar tashkillanib, tashkilotlar bilan ittifoqlashib turib ish qilsa bo'ladi. Ashu guruhlarni qurib chiqsa bo'ladi. O'y-o'ydan kimning yo'qolganligini, qanday odam nim bo'lganligini, bayman hammasini dedim. O'zini guvalıqdan össün, aşk WhatsApp qaynaganın ornu bo'lgan vaqalarni yezib chiqarsin. WhatsAppga bir-biri bilan munozirlashmash, uyda bo'lgan vaqani yezib chiqarsin. Mushlar harakatga o'tsa bo'ladi. Amaliy harakatga o'tish kerak. Ya'ni Zinnatgul Tursunning lekin mening deydiganim Turkiyada yashayotgan Uyg'urlar birinchi yana Turkiyaning qonuniga bo'ysunish kerak. Turkiyaning qonuniga xilof ish qilmaslik kerak. Ikkinchi Türkiye'de yaşayotgan Uyg'urlar mushundaq bekaga uy verganlar nayt mehnat o'tiribdi deb anladim. Bunda qilmanglar. Tozlikqa nayt ahamiyat berish kerak. Pokizlikqa ahamiyat berish kerak. Rost so'z Türk xalqi bilan munosabatni yaxshilash kerak. Shunga Turkiyada yaşayotgan Uyg'urlarningki o'zi ham mushundaq bo'lish kerak. Lekin Turkiyada bizmi o'zimizning talabimizni kutishimiz kerak. Yani mishada bu şu Türkiye'deki Uyg'urlarga nisbatan biz mesela Yevropaga kelib Türkçini o'rgandik. Türkçini nima uchun Uyg'urlar yaxshi o'rganolmayapti? Buning qismini men Turkiyadagi Uyg'urlarning Uyg'urcha tilini unutib qolmasligini tavsiya qilaman. Türkçini o'rgansin, oldi bilan Uyg'urchani o'rganishni mumkin. Ya masalan yangi kelgan Uyg'urlar Uyg'ur so'zi, Uyg'ur harfi, Uyg'ur tilini to'liq o'rganib,
davamlı tarihi kitaplardan paylaşılmışını ümit kılınan. Hem bizden dini itikadımızı öğreniş, şunun bilen billah Uygurçunu yoktu etmesini ümit kılınan. Türkiye'ye bağlı Uygurların içinde Türkçünü bilmeydik Allah yok. Hemiz öğrenip bunun başlığı katmışsınız. Aval Uygurçunu yoktu koyma deseler. Ya mesela hazır mandaq bir mesele çıktı. Bugün bir qırındışımız video e'lon qildi. O'g'li bir varaq qog'oz ekib tutsaqchi. Her qitim berib imzo atadigan yerga kelsa, yana bir varaq qog'ozni o'shib beribdi. Buning qo'l qo'y debdi. Uni o'qibdim, o'qimabdim, tushunibdim, tushunmabdim, qo'l qo'yapti. U qog'ozda 10 kunlik 10 kun ichida men bu Türkiye... Onun da benim haberim var efendim. O Türkçe bilgenlik, bilmegenlik emez. Uygur'unki nait ahkımlılık, nadallığı, korkup getip başı. Kol koy dese korkup yürügüç ketken millet bizden Uygur halkı. Aşı bir başlıktan aldığı bağa vaxtıda Xitay aşında qina vergendikin. Aşı hükümetten aldığı vaqanda yeliden yeli tutup turmak taşlap atkandikin. Yeliden yeli buğularını qoğlap çıkırınız da korkutup atkandikin. Aşıya verip bir ikamet ilişkin, o yelim o teşkilatlar bunlar da vatkan, ula bunda da vatkan. Verip kolu titrep getip artık nimet kol koydu şunun kol koyup gelgen. O Türkçünü bilmegenlik edemez. Şunun için teşkilatlar arkalı iş kılışının nait zürürlükli nime olursa, teşkilatlar muşundak adamlarga mesul bulup, teşkilatlarının keşke basa, teşkilatlar öz ularla alaqı kılıp, bir adamını davamlı koşup, muşundak adamların meselesini hal kılıdığan adamlarını bir grupunu tesis kılıp, şunda bir bölümünü kuruş gerek. Şu bölümge halkını öz 10 tengeden, 5 tengeden taşlap, 2-3 adamını maaşlı koyup, özünün hizmetini seriş gerek. Ular buraya koyup kese, ondan eli bitip başka adamını koyuş gerek. Bu bugün, gapni kısa ben bugün keşke tükürmeydim. Deydiğim getim bekçi. Şunun için ben müşahede, kötülükle hoş işime. Allah razı olsun. Xudayım amanet. Barlık menimki bugünkü söhbetimge avaz koşup ve benim söhbetimni anlap tuğan karındaşlarımga samimi salam, ali ihtiram. Hemminlay hatircemlik tileymen. Gaplerimde bazen gaplerde qattiq ketken yerler olsa, bazen gaplerim tiyip ketken bolsa, bu yıl 74 yaşga qarap mangdım. Tenim ait sağ ketip bardı. Xudayım sizlerge Allah salamet olsun. Şuna ben sizlerge üzerimin salamını etkaş keçirim sorayman. Bir-birimizni kechiradigan davr keldi. Bir-birimizni afu qiladigan davr keldi. Men hammanglarni afu qilaman. Sizlarla o'zinglar bir-biringlarni afu qilib, meningdan o'tilgan yerlar bo'lsa afu qilsanglar, biz o'rtaq xalqimizni, vatanimizni qutuldirishimiz kerak deb qarayman. Hammanglarga yaxshi tilaklar. Allah razı olsun. Rahmet sizlarga yana bu Zinnet Tursun meselesinde bu bek çoğun bir mesele asli. Uygurlar texmi muhim deb biladi. Davamlıq programma qilishimiz mumkin. Davamlı xalqimizni bütün dünyada bu Zinnet Gül'ün avazını alıp bu çoğun bir mesele bo'lib qoldi hozir. Bütün dünya belki ertogin BBC, CNN, El Jazeera'ga qarta bu chiqishim mumkin mesela teşviqat dünyasida. Davamlıq programmamız davam qiladi. Her zaman bu işten keyini turup bu bir özlerim bir anı bola suhbatları bilen davamlıq bu işninki yani bu Zinnet Gül meselesinde ikrarlarda, teşviqat vasıtalarida davamlıq çıkıp duruşlarını ümit kılıman. Allah razı olsun. Rahmet. Yani bir qitimliq programmada görüşkice aman bolsa Allah'a emanet etimiz. Aziz qarindoshlar, programmamiz mishada oyoqlashudi. Oyoqlashishni oldida bir masalani deb qo'ysak, tunugunki programmamizda bir qarindoshimiz advokat masalasida Uyg'urlarga yordam qila oladiganligini qo'ldan kelgan shaklda aytgan edi. Bugun biroz uzun paranglashdik va bir qancha advokat tepib, ba'zi bir advokat topdik. Yana bir 2-3 Uyg'urlarning shaxsiy advokatlari bo'lsa, tepib bir advokatlar guruhi qurib, maxsus Uyg'urlarning, Sharq Turkistonliklarning Turkiyadagi chiqit urilib qolgan yoki qiyinchilik uchqagan va ichidagi qarindoshlarimizga yo'l mangadigan bir advokatlar uyushmasi yoki guruhi qurishni deyishyapmiz. Agar qurilib bo'lgandan keyin buning iqtisodiy masalasini hal qiladiganini ham deyishyapmiz, albatta xalqimiz hal qildi. Shuning uchun sizlarga bir e'lon qiladigan narsa, shaxsiy advokati bor Uyg'urlar bo'lib qolsa Turkiyada advokatlar bilan bizni ko'rishtirib qo'ysa, biz bu ishni tutadigan advokat bilan uchrashtirib bir 4-5 kishilik advokatlar, ya'ni Türk advokatlar qo'shuvini hosil qilgandan keyin ularning maoshi yoki
şu meseleni tutkan vaxtida aldığan hakkını bütün halkımız götürüp bu şekilde kolumuzdan kelgen bir şekilde şu türmüdekilerge bir advokat tutaylı dep maslahat kıldık ve bununki birinci kademini taşlap bir advokat hazır buna ma'qul dedi. Şunun için sizlerge deydiğim advokat bolup kalsa, boş ko'ngil bo'ldi advokat bolup kalsa, ekranda bizning nomerimiz şahsen menimki bu WhatsApp nomerim var, şu nomeraga xabar qilib qo'ysanglar, biz o advokatlar bilan ko'rishib, bu ishni bir hal qilsak, xalqimizga, yashayotgan xalqimizga kichikgina bo'lsa-mu qo'limizdan kelgan xizmatni qila olamiz deb o'ylayman. İnşallah bugun men nurg'un qarindoshlar besim qilgan bo'ldi, ya'ni nemishqa tashkilot boshliqlari kelmaydi, chiqmaydi, atmaydi deb. Men hozirgacha Xilijik tashkilot boshlig'iga ko'rishdim, telefon qildim asosan. Ama Türkiye bizning davlat, ya'ni bizning bir qurib qo'ygan davlatimiz bo'lmagandan keyin ba'zi kuchimiz yetadi ekan, ba'zi kuchimiz yetmaydi ekan. Ularning ham o'ttirdi turib mecburlamagan asosda bu şekilde qilyapmiz endi bu programmani. İnşallah ama bu programma devam qiladi. Agar alayda bir avval yuz bermasam bu devam qilamiz. Davomliq bu masalada tashkilot boshliqlarini, liderlarni yoki oqsoqol ulamolarni buni qo'zg'ashga tirishib boqamiz. Tunugungi programma bilan bu ish oshkora bo'ldi deb o'ylayman. Uningga bir inshaalloh Alloh ajr beradi deb o'ylayman. İkramning naqadar kuchli bir tapancha qurol ekanligini bilishinglar kerak. Albatta bir oyning oldida yo'lga silinib ekan bu 4 ayol kishi, 5 farzandimiz. Naq vaqtida ikramga ekilalgan bo'lsak, balkim hukumatlarning yoki ba'zi davlatlarning, ba'zi tashkilotlarning hech narsadan qo'rqmaydiganligini, faqat ikramdan qo'rqmaydiganligini biladigan bo'lsanglar, nurg'un narsalarni ikramga ekilatdinglar aziz qarindoshlar. Tunugundan beri 5-4 kishi bana ba'zan narsalarni ma'lum qildi. Masala bek ig'irkan, yana nurg'un qarindoshlar bor ekan, shundoq yo'lga silinib ketish xavfi bo'lgan. Bularni qutuldirilish uchun hatto o'zining jinidan ansirab bugun ikki qarindoshimiz men sizlarga deb qo'yay. Men yani yashayapman, ammo tutilib ketish, yo'lga silinib ketish ehtimolimiz bor degandek masalalarni o'tirib qo'ydi. Albatta tashkilotlar buningga qo'ldan kelgan shaklda qiladi, ammo bizning ikramimizmi qo'ldan kelgan xizmatni qiladi. Ba'zi tashkilot boshliqlari yoki tashkilotlar bizdan qabulab qolgan bo'lishi mumkin. Bugungacha hech qanday bir tashkilot yoki tashkilot boshlig'ini biz ayblamaymiz, ammo qizil sizqimiz bor. O tashkilotlarning, o tashkilot boshliqlarining bizni hurmat qilishini umid qilamiz. Tizilib o'tirib, yalvorib, yig'lab ikramga keling demaymiz. Kelsizlar hocam bir xalqqa ochiqlim ba'slar deymiz. Qaysi ikramga kelsa bo'ladi? O'zining ikramga kelsin bo'ladi, bizning ikramimiz kelsin bo'ladi, ammo ko'zga ilmay sen kimding o'ti deganchilab bizni ko'zga ilmasa, albatta biz chiqib shu haqni so'zlashga majbur bo'lamiz. Nima uchun Hüseyin Tecelli'ning bu Uyg'ur qarindoshlik studiyasida bu narsa fosh bo'ldi yoki bu narsa e'lon qilindi? Aziz qarindoshlar, shuni o'zi bir xatolik aslında. Tashkilot boshliqlari e'lon qilsa bo'laverdi. Biz bilan munosabati yo'q, e'lon qilsa bo'ldi xalqqa. Shu yerdagi tashkilotlar. Manchadam Xitoy qaytarildi. Xalqimizning beshi saq bo'lsin. Biz bundan afsuslanamiz. Türkiye hükümetining ichida ba'zi bir ma'murlarning xatoligi yo texnik xatoligi bilan mandaq bo'libdi, yo xatoliqsiz mandaq bo'libdi yoki bu bir masala ekan deb bular berish kerakdi. Biz nima ish qilib beramiz? Biz nima so'zlab chiqamiz bu yerga? Uningdan keyin sen nima uchun buni so'zlab chiqsa degan besimlar bizga yarashmaydi. Agar besim qilinaversa, bizim og'zimizni ochamiz o vaqtida sening oylar burun buningdan xabaring turib, sen nima ish e'lon qilmaysan? Sen nima ish qutqizib qolmading? Sen nima ish yo'l mangmading? deb qalsaq o vaqtida yana xalqimiz fitnaga tushadi. Parchalanamiz, bo'linamiz. Buning uchun bizning studiyamizni, bu naq maydon suhbat kanalimizni hurmat qilishinglarni, har qanday tashkilot boshlig'ininki hurmat qilishinglarni, biroz biz yalvorib telefon qilib 10 qitim, 15 qitim telefon qilgan vaqtimizda qarindoshim bo'ladi yoki maoshimiz chiqib qoldi deyishinglarni, bizga tahdid qilmasliklaringlarni umid qilamiz.
bir yıldan bir görüşemeyotgan adamlarımız var. İşkiranlık gelsin de bir yıl oldu hazır. En ahırkısı bir yıl oldu. Bir yıldan beri yazıvatıma, çizivatıma, salam kılıvatıma, onlar çıkıtım. İşkiranlık gelip halkımızga ilimlerini, yol yoruklarını yetkizon dep. Mana ina ata ögün bilen bir yıl ötdü. Kolumuzdan kelgan imkoniyatni ishlatayotimiz. Onun uchun ba'zi qarindoshlar jugama bir qancha qarindoshimiz yozdi, nemish quloq chiqmaydi, nemish bular so'zlamaydi. Bizning qo'limizdan kelmaydi, biz boshqalarni majburlayolmaymiz aziz qarindoshlar. Biz yalvarib yerib qoldik. Biz yalvarmaydik aslında. Ama shu xalqimiz uchun yalvarayli dedik. Mayli dedik. Yuzimiz töven bo'lsinmi? Bo'pti, mushu sen kimdan da'vatgan bo'lsinmi bizga? Biz bo'pti deb mishada o'zimiz qo'limizdan kelgan imkoniyatlar ularni chaqiryapmiz. Ammo kemimiz amal yo'q. Agar bek besim qilgan shakl bo'lib qolib qolsa, sizlar telefon qilinglar. Nima uchun ikramga kelmaysizlar? Istiqlolga kelsa bo'ladi. Ahmad Biloy qarindishimizning ikramga kelsa bo'ladi, bizninki kelsa bo'ladi. Yoki o'zi xohlagan bir ikramga kelib, xalq ochiqlan bermasa, xalq chiqib shundaq tashkilotlar e'lon qildigan, tashkilot boshliqlari e'lon qildigan narsani ikramda ulardan burun e'lon qilib qo'ysak, albatta bu qitimliq e'lonni Saidun Turk efendim o'tirib qo'ydi. E'lon berdi. Ammo nurg'un narsani biz ulardan oldida ikram kelganligimiz uchun ba'zi majburlanib qilib bo'lgan avallarni bo'lyapti. Buning uchun bizni majburlamanglar, o'zinglarninki xizmatini qilsanglar, o'zaro hurmatlashaylik. Biz har qanday tashkilotga bog'liq bo'lmagan mustaqil Yevropada qonunliq, ya'ni Gollandiyada qonunliq bo'lgan bir tashviqot organi. Bundan xabaronlar bo'lib qolsa bo'ldi. Alloh hammadan rozi bo'lsin. Advokatlar masalasida bizga xabar qilib qo'yishinglarni umid qilaman. Advokat post tunishtirib qo'ysanglar bo'ldi. Avval bir guruhga, undan keyin iqtisod ularga hal qilishga tirishiladi inshaalloh. Zinatgul Tursun va u hemşerimiz bilan Xitoyga qaytarilgan 4 ayol kishi, 3 ayol kishi, 5 farzandimiz to'g'risida davomliq fikrini ochimiz, kishilarni fikrini kelimiz. Bu masalani endi qo'yib bermaymiz qarindoshlar. Balkim ba'zi insonlar bu 2 kun o'ttirda tashviqot olinib, undan keyin yo'qolib ketadi. Burunqiga o'xshash. Bu dunyoda bir qoida, bir narsa shunday chiqib yetaverganda keyin yetaverib ketadi, undan keyin yo'qib unutilib ketadi deydi. Ammo bu Zinatgul Tursun masalasi unutilib ketsa, ertaga Türkiye'deki bütün Uygurlar tehlike altında. Yani nimenin xatarning ichida qolib qolishi mumkin va u Yevropaga mı ko'chishi mumkin. Bulgariston va yoki boshqa ba'zi bir qism davlatlarda bizning Uygurlarni tutib soldi. Hozirmi bir qancha davlatda biz Uygurlar bor. Mengib chiqib ketgan Uygurlar bor. Masalan, Yevropa tavasida. Ularga kuchimiz yetmayapti. Ba'zilarimiz kuchimiz yetdi, ba'zilar kuchimiz yetmayapti. Bunun uchun bu masalani ching tutib, bizni Xitoyga qaytarib etgan davlatninki tanqidga uchraydiganligi yoki Uyg'urlarning bu masalaga ching turadiganligini biz hammaylar birlashib, ittifoqlashib, media orqali kuchimizni ko'rsatmasak, u navbat muzayning beshiga kelgan kun kalaning beshig'imi kelib qoladi. Hozir bu kun muzaylarga kelyapti. Ertagin kalaning beshiga kelib qolsa, o vaqtda biz uni qutuldiramay qolamiz. Hammadan Allah razı olsun. İnkaslarınlarını ben bugünce okuyamadım. Ben 2-3 qarindishimiz telefon qildi, telefondan alamay qoldim. Bundan başqa yana bir narsani kechirim so'rayman. Rabia xonim ismiga men kechirim so'rayman. Avay tuyuqsiz telefon kelib qilib, bir kelima so'z xatolikdan fikrimga chiqib ketib qoldi. Albatta inson bo'lgandan keyin yig'zimizdan ba'zi kelimalar xato chiqib ketishi normal ahvol. Buni erpo qilsanglar bo'ladi. Men shaxsan kechirim so'rayman. Buni men chunki kesib ilib-tanmayman. Naq maydon bo'lganligi uchun kesib ilib-tanmayman. Buni kesib ilib-tish uchun videoni qayta yasash lozim bo'ladi. So'ng ashani kechirib o'tib anglasanglar bo'ladi qarindoshlar, insonchilikda ba'zi kelimalar xato chiqib qoladi. Hammani Alloh topshirdik. Yana bir qitimliq programmada ko'rishguncha bo'linglar. Assalomu alaykum.